marat xayrullayevni ayoli shahzodaga aylandi shahzodani turmush o'rtog'i emas to'ydan keyin va bu ayolim aktrisa bo'lganlar uchun bu ham fojia aslida Menimcha hali ko'p yig'laydi yo'q, <laughs> yoqqa borganimda ham yig'laydi s mashqdir <laughs> bu yo'q yo'qas kimdan rashk qiladi yevropada yeah, o' nashq qilmaydi yo'q yo'q alohida endi tashlab ketayotganim birinchi marta emas borganman o'sha mobodo agar rashq qilayotgan bo'lsa shunaqa yomon narsaga ulgurmayi degan fikrimiz yo'q emas bir yil avval qilgan suhbatimzdan keyn shaxsan manga ham qo'ng'iroq qilib bu bola boyvocha ekanku yordam bersin degan muomalalar ko'paydi прям nayiжат qilib so'rashganlari ham nimaga undan intervyu bergansan mana mana bitta yerda aytgansanu san ehson qilaman deb yordam ber o'zi qancha yordam berasan manga aytsakg bo'ladimi uyga olib br telefon bering etsa bo'ladimi bi yigirma ming dollar berib turasanlar deyiganlar bo'ldida shunaqa holatlar bo'ladiki shu yordam so'rab keladi cho'ntagingizdan ming so'm pulingiz chiqmaydida qanaqadir olloh ko'nglingizga solmaydi o'sha narsani aqlli inson boy bo'ladida aslida ahmoqda pul bo'lmaydi foydasi yo'q million dollar soching vertolyotdan turib ovqatlab bering tonna oshlar qiling kambag'al odam kambag'alligicha qovuradi bu yoqimli holat lekin shunaqalar toa tak bu tursik yoki mayka emasda odam har doimgi oladida buni shunaqa joyi kelgan bo'lgan bizneslarni shun yig'ish elgan to'g'risida e qo'y kerak emas deb turib shu mana sizni kostyumingiz manga sig'maydi shundoq qo'liga pul berganimda bilasizmi pulni ko'rib yig'lab yubordi o'sha bola onushyaptiku trending o'tkazishadiyu treding kamdan kam insonlar uyiga yuz yigirma minga yoki to'qson ming so'mga kolbasa sotib oladi faqat ular aqlli ahmoqdek ko'rinyapti manga mani jag'lim chiqayotgan ular aniq fakt bilan aytyapti shunaqa bo'ladi deb kambag'allik bu patologiya bu kasallik va bu kasallikka davo bor masalan man man masalan mana ayolimni xohishiga qarshi chiqdim kecha o'zi gapirishim kerak emas edi mahmni gapirmang deb jo'natilgan shahzodani eri o'rtoqlar endi biza kamdan kam ajralib yuramizku biza oilaviy har doim yuramiz endi to'rt besh kundan beri yig'laydi uyda bola bilan ayol kishi bilan tushuntira olmayapman charchab qoladi odam lekin ayol kishi yoki bola bilan неreлн нu shahzoda shunaqangi erka bir man ko'p aytaman mani как farzandimdakd agar shu savolga aniq javob osanglar har bittanglarga bittadan uy sovg'a qilaman man katta gapirib aytshimam mumkin har bittanglarga bittadan uy ovg'a qilaman agarda sizga qo'ng'iroq qilganingizda ekar mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dear kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekard mohir ustalar tanlovi assalomu alaykum cho'tki tv kanali doimiy kuzatuvchilari va sadoqatli muxlislari barchanglar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz va barchanlarni yana tavsiya qilamiz bugungi suhbatimizni ham suhbatdoshimizni ham to'liq kuzatishlikka chorlab qolamiz suhbatdoshimiz tadbirkor ajoyib inson ajoyib iste'dod egasi tadbirkorlik sohasidagi marat xayrullayvich assalomu alaykum assalomu alaykum bugun siz bilan ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz chin ko'ngildan aytamiz va albatta bizni va qaysidir ma'noda sizni kuzatuvchilar deyishimga asos yana bir narsa aytib qo'yaman bir yil avvalgi suhbatda man mana shunday mavzuni ko'targandim bugun to'liq aytolaman internetdan ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilar marat xayrullayevni ayoli shahzodaga aylandi shahzodani turmush o'rtog'i emas bu o'zlarini sa'yl harakatlari demak sizni va bizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib mumkin assalomu alaykum ho'p marat bilasiz bizni ichki nizomimiz bor bugun siz bilan kechadigan vaqtimiz savol javoblarimiz kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi men xato gapirsam ham siz xato gapirsangiz ham fikrni ham va albatta olingan kadrlarni ham olib tashlash imkoni yo'q ma'qul bo'lsa boshlaymiz ma'qul o'sha intervyu avvalida aytib o'tmoqchiman ushbu suhbatimizda aytiladigan man tomonidan aytiladigan har bitta uh, gaplar fikrlar bu mani fikrim uh, kimdir bu fikrlarga qo'shilmasa yoki bu fikrlarga qarshi bo'lsa uh, bunda mani aybim yo'q deb o'ylayman shuni tushunarli demak boshlasak bo'ladi bir yil avval qilgan suhbatimizdan keyin shaxsan manga ham qo'ng'iroq qilib bu bola boyvachchi ekanku <coughs> yordam bersin degan muomalalar ko'paydi qolaversa bir narsani alohida ta'kidlab o'tamiz biz bilan bo'lgan bir yil avvalgi suhbatda juda yam ko'pchilik ko'rilganlar va munosabat bildirganlar bo'lgan mana shu rekordni yangilash kerak lekin bitta narsani esinglardan chiqarmanglar avval obuna bo'linglar va albatta o'zinglarni har bir javoblarga fikringlarni qoldirishinglarni so'rab qolamiz javob berishingiz mumkin nafaqat shu tvdan balki marat o'zidan ham so'rovchilar ham ko'p bo'lgandir aynan shu intervyudan keyin marodga etsak bo'ladimi uy olib ber telefon bering maratdga ketsa bo'ladimi bir yigirma ming dollar berib tursinlar deydiganlar bo'ldida o'shalar haqiqiy muhtojlarmikan yoki tavakkal so'rab ko'ring nimadir unuib qolarmikinmi qanaqa bo'ldi murojaatlar bo'ldimi marat o'ziga bilasizmi murojaatlar oldin ham bo'lgan lekin aynan o'sha sizni kanalingizda bergan intervyuimda aynan o'sha emotsiyalar bilan o'sha ehsonga ko'proq to'xtalganim uchun insonlar qanaqadir uni boshqacha qabul qilishdida işte judayam ko'payib ketdi juda juda ko'payib ketdi misol uchun man bu bilan bir tarafdan xursandman alloh shunchalik mani ıı, nima deydi qo'limdan то ест yordam qila oladigan qilib qo'ygani uchun lekin bilasizmi biz professional bo'lib ketdik mana shu bir yil ichida haqiqatdan kim muhtoj kim muhtoj emas to'g'risi mani yonimda yuradigan shogirdlarim o'zi bilishadi kimdir kelib murojaat qilgan paytda gaplashib o'rganib shunaqa holatlar bo'ldi misol uchun rasmlarni ko'rsatishadi там farzandim kasal og'ir xasta и biz aytamiz bo'ldi biz o'rganamiz bering hujjatlarni mana bu insonni man biriktiraman va u inson o'rganib haqiqatdan ham agar muhtoj bo'lsangiz yordam beramiz deganda o'z Uz o'zidan yo'q bo'lib ketgan odamlar ham bo'ldi man bitta narsaga to'xtatib o'tmoqchiman va aynan shu uh, hozir baribir sizni savollaringizga birinchi javob beraman va suhbatimiz davomida shu puldan ham ko'ra foydaisi foydaliroq bo'ladigan bir ikkita maslahatlarim bor va aynan man man, uh, mana shu suhbatimizni xohlardimki man nima haqida bo'lishini mani xohishim agarda siz yo'q demasangiz aynan o'sha boylik kambag'allik vaqt va baxt haqida mana shu to'rtta omil bir biriga juda judayam chambarchas bog'liq narsalar haqida gaplashsak e, man o'sha suhbat davomida ko'p fikrlarimni bildirib o'taman va nimaga unaqa deyotganim aynan nimaga kambag'allik deb aytdim chunki man xudo uh, xohlasa yaqinda o' uh, shu kitob yozyapman kambag'allik psixologiyasi degan kitob yozyapman va o'sha ikkinchi qismi bu boylik filosofiyasi degan kitob bo'ladi nima <laughs> majbur <laughs> qildi kitob yozishga yo'q hech narsa majbur qilgani yo'q bu hayotiy tajriba va man juda yam ko'p viloyatlarga chiqaman o'zim qashqadaryodaman bilasizlar uzoq o'sha qashqadaryo tumanida yashayman ko'p safarlarga boraman ko'p insonlar murojaat qilishadi bizadachi o'sha aynan bu bekorga aytmayapman kambag'allik psixologiyasi chunki kambag'allik bu moliyaviy holat emasda bu kasallik manimcha keyinroq bu haqida to'xtalsak man o'z fikrlarimni bildirib o'taman o'sha narsani man ko'ra bilganim uchun va o'sha man yozayotgan kitobdagi fikrlar aynan kambag'al mana bizada bo'ladiku qanaqadir tashabbuslar kambag'allikni qisqartirish bo'yicha hozirgi qilinayotgan tashabbuslarni ichiga agar mani fikrlarim biroz bo'lsa ham qo'shilsa qisqaroq vaqt ichida o'sha manimcha qisqartirsa bo'ladi rostidan ham chiqish mumkin chiqish mumkin ho'p so'rovlar ichida eng marat his qila olgan haqiqiy kambag'al odam va eng yolg'on so'ralgan juda yam asab buzilgan holat bo'ldimi bilasizmi endi asab buzilgan holat bo'lmadi chunki manda ko'proq shogirdlarim bu masala bilan shug'ullanishadi va tabiiyki agarda bularni o'zligisi o'sha aynan sababli deb bilishmasa man balkim bu haqida xabar topmasligim ham mumkin o'sha yerni o'zida bitib ketadi lekin man bitta narsa juda yam ta'sirlantirgani bitta oilamiz bor edi yana ham aytib o'taman mana bu suhbatimizdan keyin yana ham ko'payishi mumkin zaproslar keyinroq u haqida to'xtalaman bu degani man har bitta insonga mana yana qayta aytaman chunki ko'pchilik shunaqa holat xafa bo'lgan holatlarim shunaqa bo'ldiki прyям e, nayjat qilib so'rashganlar ham nimaga unda intervyu bergansan mana mana bu yerda aytgansanku san ehson qilaman deb yordam ber o'zi qancha yordam berasan e, deb so'raganlar ham bo'ldi biza yordam то есть e, raqamini qoldirgan odamlar bo'ldi mani shogirdlarim bog'lanishgan paytda o'zi qancha yordam qiladi biz o'zi uncha muhtoj emasmiz просто mana shu payt shunaqa bo'lib qoldi o'zi nechi pul bermoqchisizlar nima bermoqchisizlar degan joylari bo'lgan holatlar bo'ldi yana bitta narsa mani ta'sirlantirgani bir oilamizni o'sha muhtoj oilamizni bir uh, ijaraga ko'chirdik bir uyga o'sha o'tgan yili bo'lgan voqea o'sha adashmasam o'sha intervyudan keyin uh, keyinroq edi ijaraga uh, ko'chirgan paytimizda shunaqa holat bo'ldiki o'sha uh, sergelida choshtepa degan joy bor uh, o'sha жилой kompleks yaxshi qurilgan anaqalari endi uh, reklama emas u o'sha kompleksimizdan ya'ni man o'zimga ilindim o'sha nima deydi mana misol uchun arzonroq oddiyroq joy olib berishni xohlamadim chunki man o'zimga nimani ravo ko'rsam man o'zim yashashim mumkinmi mumkin deydi misol uchun o'sha sharoitda man shu e, şu yordam shunaqa holatlar bo'ladiki shu yordam so'rab keladi cho'ntagingizdan ming so'm puliniz chiqmaydida qanaqadir olloh ko'nglizga solmaydi o'sha narsani qanaqadir bo'ladi kimdir shunaqa e, holat bo'ldi gapimni chala qolsa ham qisqa qilib aytib o'tib ketaman ostanovkada bir yigit turibdi qanaqadir o'sha bankomatdan pul yecishdi nimadir bo'ldi turib gaplashgim keldi suhbatlashishga u mani ki oldimga kelmadi mendan hech narsa so'ramadi keldimda yaxshimisan nimaga turibsan kech bo'lganda de de. deb просто suhbatlashdim o'shanda aytdiki man toshkentga ishga kelgan edim mani o'sha katta ustam aldadi hozir yo'l kiram yo'q man xorazmga ketishim kerak yo qoraqalpog'iston yo xorazm esimda yo'q i o'shanda ham pul so'ramayapti o'shanda ham nima qilib turibsan desam yo'lni topolmayman yo'lni ko'rsatsangiz ketardim man aytdim mana shu yo'ldan borsang o'sha ippodromdan taksi ketadi xorazmga desam xo'p bo'ladi rahmat dedi shunda ham yordam so'ramadi keyin mashinaga o'tirdim kutib turdim yordam qani so'raydimi yo'qmi so'ramayapti keyin chaqirtirdim yonimda akam bor edi chaqiring dedim shu yigitni olib borib tashlayman dedim ofisimiz tarafda edi kel dedim sani tashlab qo'yaman dedim o'tirg'izib yo'lga chiqdik ozroq gapga soldim gaplashdik keyin sekin man mani akamga imo ishora qildi mani taniyattimi yo'qmi tanib turib aktyorlik qilyaptimi yoki tanimasdan san taniysanmi shu insonni marat xayrullayevichni deganda u hijolat bo'lyapti mashhur odam bo'lsangiz kerak taxminan tushundim lekin manda telefon yo'q man kuzatmayman internetda o'tirmayman ming bor uzr man sizni tanimayman deb aytdi rostdan tanimaysanmi desam yo'q yo'q dedi ho'p nima hayoting haqida gapirib ber yo'l yo'laka yol, yol, aytdi o'sha oyimni mazasi yo'q edi hozir dori olishim kerak shunaqa shunaqa holat bo'ldi man aytdim qanaqadir e, birinchi yordam bermadim keyin bordik metroga e, yonida tushirdim tushib ketdi mashinadan o'shanda ham yordam so'ramadi qarang dо последнего kutib turibman qani so'raydimi yo'qmi tushib ketdi akamga aytdim yugurib topib keling shu yigitni dedim man qo'rqdimda hozir qo'limdan chiqib ketdi mana man e, ishonsangiz shu bir ikki soat oldin qanaqadir ehson qilgim kelib turguvdi yuguring dedim topib keling mana shu yigitni dedim qo'ldan chiqazmaylik qaytib anaqa qilganda qo'liga dori haqida gapirgan edi pulini gapirdi shunda qo'liga pul berganimda bilasizmi pulni ko'rib yig'lab yubordi o'sha bola balkim kuchli teatr aktyori bo'lishi mumkin endi hamma narsada shubhalansa bo'ladi lekin like, уже mana bu holatlardan keyinchi ehson qilishga ham qo'rqadida odam shunaqa yig'lab berdi keyin man pulni berdim aa, vaholanki o'sha yigit telefon qildi raqamlarimizni olganda pulni qaytarmoqchiman toshkentdaman deb telefon qildi ed de, uh, uh, de. biza yo hammasi joyida deb tushuntirdik boya gapim chala qolib ketdi o'sha o'sha bir ayolni shu yetimlari bilan otasiz o'stirayotgan ayol ekan o'sha yangi uyga ko'chiryot ko'chirdik xursand bo'ldilar ko'rib uyni keyin u uyni biza taxminan uch yuz y uch yuz ellik dollarga arendaga olgan edik oylik и kontrakt qilindi oldindan bir yilga va bir yil mobaynida biza to'lab turamiz deb kelishilindi u ayol o'sha uch yuz ellik dollarligini bilgandan keyin bizaga aytmasdan boshqa joyga ko'chib ketibdilar arzonroq joyga keyin uni biz keyingi oyda pulni to'layotgan paytda bildik yo'q dedi u ko'chib ketgan u ayol keyin biz bog'lanib so'raganimizda aytdilarki to'g'risi uch yuz ellik juda zo'r ekan sharoitlari biz juda judayam xursand bo'ldik biz orzu qilganmiz unaqa qo'yni lekin vijdonimiz yo'l qo'ymadi biza yuz dollarmi yuz ellik dollarga biza o'zimiz uy topdik juda uzoq joydan keraksiz taraflardan topdik va bizani xohishimiz ham də, talabimiz ham shu boshqa uyga ko'chmaymiz agar o'shanda ham to'lab beringlar yo boshqa narsa degan gap yo'q o'zim mana shogirdlarim bog'lanib yordam qilib turishdi o'sha narsada ta'sir mana yani, shunaqa insonlar borki keragini oladi ortig'ini olib qolmaydi o'zini rizqini yoki o'zini nima deydi shunaqa insonlar bor sizdan talab qiladi siz vaholanki siz hech kimga должен emassiz siz ham men ham masalan kambag'allikdan chiqqan yigitman mani ham atrofimda bitta narsa borki har bitta puli bor insonni ehson qilish uh, то есть qila uh, oladigan insonni atrofida sizda ham masalan bor hammada o'zini qarindoshlari birinchi liniyadagi uh, kasallari bordir misol uchun uh, to'y qiladi kimdir kimdir o'qishga kiradi atrofingizni o'zida juda judayam ko'p bo'ladi undan keyin keyin zi shogirdlaringiz bo'lishi mumkin ishxonangiz mani mani eng yaqin insonlarim mani ishchilarim mani qo'limda ishlaydigan ular man uchun ishlayapti misol uchun man qo'limdan kelgancha man birinchi o'rinda ishchilarimga qilgim keladi nimaga u oilasini tashlab biznes qilmayapti karyera qilyaptida mani boyishim uchun vaholanki ishlayaptimi man birinchi o'rinda shunaqa insonlarga mani atrofimda yurgan mani kim поддержка ki qilayotgan bo'lsa pul uchun emas mani atrofimda yurgan insonlarga birinchi o'rinda qilaman baribir orttiramiz yordam beramiz qo'ldan kelgancha lekin u degani misol uchun har beshinchi yoki ikkinchi inson uyigizga kelib taqillatsa taq nima deydi qo'pol bo'lsa ham aytaman shunaqa tekinxo'r insonlar bor boqimanda boqmanda insonlar bor kiyimini ko'rsangiz zabardast yigitlar chiroyli kiyingan qo'lida menikidan qimmat telefonlarni olib qo'rqmasdan pul so'rab keladi uyingizgacha misol uchun bunaqa holatlar jahlingizni chiqazadi tushunarli demak chokv kanalida suhbat bo'lyapti biz suhbat olayotgan joyimiz roma pitsani filiali manzili qayerda deyayotgan bo'lsanglar birozdan so'ng bu, bu haqida ham gaplashamiz marot xayrullayev suhbatdoshimiz keyingi savolim sizga o'xshagan va sizni qatoringizda turganlar bor tadbirkorlik masalasida bugun negadir ijtimoiy tarmoqlarda ko'p baqirishyapti ko'p taklif qilishyapti ko'p taqdim etishyapti ko'p gapirishyapti lekin o'sha darajada nazarimda tinglovchi yo'qdek tadbirkorlar biznesmenlar ha mana biror narsa ishlab chiqaryapti yok biron narsa quryapti nimadii mana shunaqa qilyapmiz deyishlar ko'payib ketdi aka bilasizmi shovqin solish eshituvchilar kamligini sababi manimcha o'sha mahsulot yetarli darajada yaxshi emas va xalqqa qiziq emas misol uchun man masalan biror bir mahsulot yaratishimdan oldin boya aytib o'tganimni isboti bilan aytib o'tadigan bo'lsam man birinchi o'rinda to'g'ri bu banalni eshitilishi mumkin e qo'ysangchi endi marat deydiganlar ham topilib qolishi mumkin lekin man bittama bitta keltirib gapimni isboti bilan qilib berishim mumkin har bitta man yuritayotgan bizneslarimni negizida xalqqa yechim turibdi xohlagan matematik odam xohlagan oddiy e, odam e, bu narsani tushunib yechishi qiyin emas oddiy misol sar house misol uchun qurilish kompaniyamiz haqida aytib o'tadigan bo'lsam misol uchun judayam kam reklama manda ikkita yu uchta bizada reklama qiladigan blogerlarimiz bor biza ko'p reklama qilmaymiz sababi biza yodingizda bo'lsa bizni suhbat qilgan paytimizda siz bilan o'sha paytda biz besh ming kvadrat metr qurardik bir yillik объемmiz besh ming kvadrat metr edi hozirgi paytda yetmish mingdan oshdi hozirgi paytda lekin yil oxirida ikki baravariga ko'payishi mumkin chunki hozir ham mana 'shu ikki yarim gektar yer maydonida bizar shu uh, house village degan uh, kompleks boshlaganmiz uh, i keyin qarang mana misol uchun keling mana shu umumiy qilib savolingizga javob berganimdan keyin uy masalasi sotib olish masalasiga bir to'xtalib o'taman juda man 'x sizga savolim bor aynan shunga qarang man yechim ya, uh, berdim xalqqa rostdan ham xalqqa nima kerak edi o'sha uh, o'sha xalqni parametri bo'yicha uzoqroq muddatga foizsiz uylar va misol uchun yolg'onlarsiz ya'ni bizada qo'pol qilib aytganda birinchi qavatdan xohlagan qavatingizgacha narx bir xil birinchi etajdan shu besh qavatli uy bo'lsa beshigacha o'n qavatli bo'lsa o'ninchi etajgacha narxlar bir xil va bir yildan besh yilgacha foizsiz deganimga man xohlagan inson bilan ko'rishib xohlagan hattoki quruvchilar agar o'sha e'tiroz bildirmoqchi bo'lsa xohlagan quruvchi bilan ko'rishib man kalkulyatsiyasini qilib berish mumkin bi beraman savolni ilojim yo'q endi bermasam bo'lmaydi hozir aytayotgan takliflaringiz chiroyli ko'rinyapti chiroyli eshitilyapti boshqalarda ham shunaqa hauslar bor yo'q emas bugun bu haqiqat nega aynan sizlarni qurgan uyingizni xarid qilishlari kerak desa savoliiga javobingiz hozir birinchi qavatdan beshinchi qavatgacha narxlar bir xil lekin ular ham pulga sotyapti maratlar ham pulga sotyapti bu yerda savol tug'iladi o'z o'zidan maradlar qurgan uy maratlarn o'sha jamoasi qurgan komandasi qurgan uy arzon narsaga qurilganmi yo'q arzon narsaga qurilmagan qurilgan negaunaqa imkoniyatlar qarang bu oddiy matematika va marketing misol uchun man bekorga aytib o'tmadim man oldin bir yilda besh ming kvadrat metr qurganman zo'r natija bir yilda yo'q natijada emas gap man hozirda yetmish ming kvadrat metr qursamda misol uchun ellik foiz emas o'n foiz daromad ko'rsam bir yil oldingiga nisbatan man baribir besh o'n barobar ko'p foyda ko'raman biza ko'proq sotib ko'proq qurish yo'liga o'tdik va insonlarga yechim berdik misol uchun mana sizga odamlarni o'z odamlar o'zi biladi kalkulyatsiyasini misol uchun e, sergelini oladigan bo'lsak sergelida eng arzon uy o'rtacha hisobda o'rta, orta meyona eng arzon uy bu olti yuz dollar atrofida bo'ladi bir kvadrat metr olti yuz dollar va bu birinchi etaj bo'lmaydi bu, bu beshinchi o'ninchi yoki boshqa qavatlar bo'ladi o'shanda biza ham oldin shunaqa sotganmiz boshida misol uchun birinchi etaj to'qqiz million so'm o'n million so'm yoki и yuqorilagan sari misol uchun yetti million olti million bo'lib eng arzoni olti million bo'lgan endi qarang lekin biz misol uchun o'sha umumiy hisobda sotuv kamligi tufayli chunki o'sha aynan o'sha siz aytayotgan yechim hammada bor edi то есть sizda ham shunaqa narx boshqalarda ham shunaqa narx to'g'ri siz sifatliroq qurishingiz mumkin lekin bu narsani isbotlab berish juda ham qiyin bu insonlar bir yil ko'chib o'tgandan keyin bir yil ikki yildan keyin undan fasadi tushib ketmasa yoki masalan man yanaham noto'g'ri anaqa qilmayma man man o'zimga aytaman izar pishig'ishdan quramiz qarang o'sha arzon qurganda man pinablok ishlatsam bo'ladi pinoblok o'zi aslida juda zo'r mahsulot н o'zbekistonda hozircha uni zo'r ishlab chiqarishni hech kim eplayolgani yo'q shuning uchun hozir yaxshiroq g'isht да g'isht qiyin transportirovka qiyin ko'tarish qiyin qo'yish ya'ni terish qiyin pul turadi bu narsa o'zini narxi ham qimmatroq ishi ko'proq lekin baquvvatroq demak a endi qarang yechim то ест oldindan biza boshqalardan ustunroq bo'lganmiz eh, biza premium klass bo'lmagan o'sha o'sha paytdagi uylarimiz o'sha bizani o'zimizni kategoriya bo'yicha ham biza sifatliroq qurganmiz lekin biz sifatliroq quramiz desa hech kim kelib uy olmaydi realniy misol uchun mana sizga dehqoncha qilib tushuntiraman misol uchun siz bitta malibu avtomobilini sotib olmoqchisiz uni tan narxi bor yigirma ikki ming dollar tan narxi bor keyin siz aytyapsiz manda siz qaysidir miqdorda pul yetmaydi bu avtomobilga va siz xalq tilida aytadigan bo'lsak variantga olmoqchisiz variantga olayotgan paytingizda hech qaysi qarindoshingiz ham sizga shu bo'ldi bo'lib berasan yigirma ikki mingga bir ikki yilda berasan demaydi vaholanki o'ttiz foiz qo'shiladi ko'cha narxida o'ttiz foiz qo'shiladi o'n ikki o'n uch oyga bo'lib berishadi to'g'rimi bu to'g'ri там har xil aylantirsa bo'ladi bu savolni lekin baribir foizi bor to'g'rimi siz ya'ni переплачивать qilyapsiz man diniy man Uh, ulamoemasman yoki man hozir diniy tomondan aytmoqchi emasman uh, iqtisodiy tomondan siz yigirma ikki ming emas ko'proq to'laysiz bu fakt endi qarang halol foizsiz deb turibdida de? malibuni keyin sizga taklif berishi mumkin aka mana bu malibomiz yigirma ikki ming dollar и в любом случае bu yigirma ikki ming bo'lib qoladi faqatgina san manga taklif kirit misol uchun boshida qancha berasan va qolganini qancha paytda bo'lib berasan и nima qilgan taqdiringda ham u 22000 ikki ming dollardan oshmasa yoki siz aytasiz keling man sizga o'n mingini beraman o'n mingini besh oyda bo'lib beraman desa u rozi siz bilan bo'ldi qo'l tashlashildi rozi va siz o'sha qolgan besh oy davomida yoki olti oy davomida maibuni qolgan pulini bersangiz va yigirma ikki ming dollar bo'lsa bu bo halol hisoblanadi bizada aynan shunaqa misol uchun xohlagan mana tomoshabinlarga ham aytib o'tishim mumkin siz sinab ko'ring xohlagan qurilish kompaniyangizga qo'ng'iroq qilib savol bering uyinglarni narxi nechchi pul agar shu savolga aniq javob olsanglar har bittanglarga bittadan uy sovg'a qilaman man katta gapirib aytishim ham mumkin har bittanglarga bittadan uy sovg'a qilaman agarda sizga qo'ng'iroq qilganingizda uyni narxini aniq aytib berishsa hech kim aytmaydi sizga bu marketing sotuv sistemasi strategiyasi sabab sizda necha pul pul bor bilmaymizku to'g'rimi siz qaysi qavatni olmoqchisiz bilmaymiz oynasi qaysi tarafga qaragan xodavoy shu tez sotiladigan kvartirani olmoqchimisiz katta kvadratura sotilmaydigan kvartirani o'shaning uchun keling ko'ring gaplashamiz degan narsa bilan cheklanadi hamma kompaniya kelgandakeyinkelgandan keyin aytiladi aka sizda qancha pul bor yigirma ming ho'p yigirma ming endi qarang o'sha foizsiz degan ma'noda agarda u haqiqatdan ham rassrochka foizsiz reklama beriladiyu foizsiz rassrochka bu bo'lgan taqdirda uyni narxi har xil bo'lmasligi kerak bitta uyni narxi masalan boshidan yigirma ming dollar bersangiz boshqa narx buncha skidka beraman yana besh foiz skidka beraman yoki mana bunaqa qilsangiz mana bunaqa degan har xil условия bo bo'lmaydi uyni narxi bo'ladi bizga qo'ng'iroq qilsa biz aytamiz bizda to'rt xil uy bor qirq yettiyu besh kvadrat metr misol uchun va uni narxi yigirma besh ming dollar tamom birinchi etajmi o'ninchi etajmi beshinchi etajmi kelasiz kompyuter ochiladi bo'sh bo'sh xonalar taklif qilinadi siz tanlaysiz yigirma qarang hali man so'ramadim qancha pulingiz bor rаssrochkaga olasizmi yoki yuz foiz to'lovga olasizmi qarzga olasizmi ipotekaga kreditga olasizmi so'ramadim bu mardlik yigirma besh ming dollar deyildimi undan keyin siz taklif kiritasiz shunaqa insonlar faqat bizada rasсроchka bir yildan to'rt yilgacha hamma xonadonlar uchun to'rt yil emas bir yildan to'rt yilgacha ya'ni birinchi plus tomoni siz o'sha ya'ni foizsizsha yigirma besh ming dollarga uy narxi yigirma besh ming emas man aniq bilmayman man taxmin aytyapman bir kvadrat metri besh million to'qqiz yuz to'qson ming so'm uchta obyektimiz bo'lsa uchalasida ham bir xil narx va xohlagan qavatingizda besh million to'qqiz yuz to'qson ming so'm kvadratga urasiz narxi chiqib keladi keyin siz aytishingiz mumkin man man yigirma besh foizini beraman chunki man biznes qilaman manga oyma oy ay, ko'proq summa bo'lsa ham yopganim qulay manga to'rt yil besh yilga kerak emas desa siz bilan shunaqa shartnoma qilinadi bo'ldi siz yigirma besh foizini berasiz va qolganini bir yilda yopib berasiz o'n ikki oyda yoki siz aytasiz manga ikki yillik rasрochka kerak desa unda siz o'ttiz besh foizini to'laysiz ikki yilik рассроchкаa olasiz yigirma besh foiz bila o'ttiz besh foiz orasi to'rt yo besh ming dollar bo'ladi agar sizda ortiqcha besh ming bo'lsa siz bizga uni to'laysiz siz investorsiz siz ko'proq pul tikkaningiz uchun biz sizdan ko'proq pul olib там armatura oldik yoki beton oldik foydalanganimiz uchun halol ravishda biz sizga yana bir yil foizsiz qo'shib beryapmiz yoki siz aytasiz keyin man ellik foizini to'layman unda uch yil yoki to'rt yilgacha sizni xohishingizga qarab lekin uyni narxi o'zgarmaydi bunaqa taklif hozircha bizada biza juda katta risk qilganmiz shu narsani men uyda o'tirganimda shu mavzu haqida o'ylab o'sha qanaqa man xalqqa yechim bersam bo'ladi nima qilsam man xalq duo qiladi ko'proq sotuv bo'ladi vaholanki ko'proq pul ishlaysiz buni tagida to'g'ri pul ishlash yotmayotgandir lekin baribir boya aytganimdek uже xohlaysizmi xohlamaysizmi boyiysiz ko'proq uy qurasiz biza risk qilganmiz biza o'ylaganmiz birinchi hech kim birinchi qavatni olmay то есть hamma birinchi qavatni oladi hech kim tepa qavatlarni olmaydi deb qo'rqqanmiz juda katta risk bo'lgan va bilasizmi bu narsa bor hamma birinchi qavatni xohlaydi o'ziga yarasha biza tepa qavatlar qolib ketadi biz ularni juda uzoq vaqtlardan keyin sotamiz to'rtinchi yoki beshinchi o'ninchi qavatlarni bunaqa bor boshqa boshqa risklari bor lekin biza ko'proq sotganligimiz hisobiga ko'proq pul biza tikamiz ko'proq quramiz va shu el qatori misol uchun ko'proq emas kamroq pul ishlaymiz mana qarang hozir jamiyatimizda mana shunaqa insonlar ham topiladi shuning uchun aytyapman mana siz qulaylik deyapsiz birinchi qavatdan xohlagan qavatingizgacha narxlar bir xil va o'zini tan narxi o'zgarmaydi bu qulayliklar bu yoqimli holat lekin shunaqalar topiladi так bu tursik yoki mayka emasda u odam har doimgi oladida buni shuning uchun o'ylaydi odamlar demak shunaqa qulyli qilyaptimi chuda chp bor degan fikr bo'ladi siz hozir boshqalardan farqli o'raroq keling chuqurroq tushuntiraylik xonalar haqida gaplashaylik nima sharoitlarga keltirib berasizlar o'sha qo'yotgan imkoniyatinglarni uy haqida yo'q qarang to'liqroq yanaam bitta xalqimiz uchun bitta sirni ochaman o'rtoqlar yaxshilab bu narsani yozib qo'yasizlarmi bepul sir faqat qopqonda bo'ladi hech kim sizga jihozlab hech kim sizga remont qilib bermaydi uy tan narxi bo'ladi va uh, biza berayotgan narxlar qolganlarday hamma yoqda bir xil karobka holatda bo'ladi uylar karobka holatda bo'ladi uh, o'sha свободный planirovka asosida bo'ladi ko'pchilik aytadi bizaga masalan remont qilib bermaysizlarmi yoki remonti bilan biz uy qidirayotgandi vaholanki quruvchi remont pulini smetaga qo'shiladida o'sha bizni masalan biza quruvchimizda remont qilmaymiz biza vaqtimiz yetmaydi bu narsalarga и keyin bizani segment bizadan oladigan segment biza средний klass uchun ishlaymiz bizada premium klass emas bizadagi insonlar ko'p ko'pchilik o'zi usta yoki qarindoshlari usta shu ming yoki ikki ming yoki uch ming dollar bo'lsa ham ekonom qiladi o'zi ta'mirlagan paytda biza hech narsa qo'shib bermaymiz uylarimiz karobka holatida bo'ladi i keyin o'sha misol uchun bu siz hech uy qidirib ko'rganmisiz uy olaman deb bir anaqa qilganmisiz uy aynan olmoqchi bo'lgan odamlar man nima haqida gapirayotganimni tushundi bu juda judayam og'riq nuqta o'sha uh, qavatlarni narxi har xilligi odam tanlashligi kim ko'proq pul bersa yaxshiroq joy arzonroq olib puli kamroq odam yana chekkada qolib ketib shunaqa narsa bu juda judayam katta yechim bu man bu narsani bararrar aytayotganimdan misol uchun bitaikita kompaniyalar qilib ko'rdim bunaqa narsani qirq sakkiz oyga rassrochka deb biza qo'ng'iroq qildik vaholanki qo'ng'iroq qilganimizda da reklamada ketyapti bizada to'rt yil rasсрочка lekin degan joyi bor faqat да bizada to'rt yilgacha рассрочка faqat o'n ikkinchi etaj yoki faqat ya'ni ketmayotgan kvartira bo'lishi mumkin faqat o'n ikkinchi etaj va faqat uni narxi o'n ikki million so'm sotuvda muammo bor joylar sotuvda yeah. muammo bor joylarga каk aksiya sifatida berilyapti lekin to'rt yil bo'lsa to'rt yilga kamida o'ttiz foizdan qo'shilgan va o'n ikki yoki o'n uch million so'mga turibdi uylar shahar markazida emas o'n ikkiyu o'n uch million so'm bu premium segment uylar bo'ladi u uyni man baho berdim u uyni narxi yetti yo sakkiz million so'm aslida yetti yo sakkiz million so'm atrofida tushunarli marat va maratga o'xshagan tadbirkorlarni oldida ikkita uchta suhbatdan keyin u darajada harakat va xarajat qilmasdan lekin ulardanda balandroq daraja kutayotganlarga maratni nima gap bor siz tadbirkor bo'lsangiz mahsulotingiz yo siz xizmat ko'rsatasiz yo mahsulot sotasiz ikki xil yo'li bo'lishi mumkin siz xoh xizmat ko'rsating xoh mahsulot soting mahsulotingiz yoki xizmatingiz odamlarni muammosini yechsin tamom boshqa gapim yo'q muammoni yechsin agarda o'sha uy yuribdi muammosi bor to'rt yilgacha rassrochkasi misol uchun qidirib yuribdi yoki arzonroq uy qidiryapti siz o'shanga muammo beryapsizmi sizdan oladi shu konversiya kuchli bo'ladi yuzta qo'ng'iroq bo'lsa to'qsonta inson misol uchun kelib sizdan oladi bu degani juda katta rezultat va o'sha siz xizmat ko'rsatayotgan bo'lsangiz ham xizmat ko'rsatuvchi kompaniya bo'lsangiz ham odamlarga aynan muammosiga yechim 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 va yana yechim o'zi bo'laveradi qolgani ho'p hozir mana shu intervyudan keyin mana shu fikrlardan keyin murojaat qilishsa yoki umuman murojaatga qadar nimaga marat o'zidagi bor imkoniyatlarni bilimlarni pul masalasida emas pul topish maqsadida ya'ni info biznes anaqa emas baliq emas qarmog'i qanaqa ishlatishni tushuntirish uchun bu ham o'quv kurslar ochmaydi boshqalar hozir bong urishyaptiku treding o'tkazishadiyu trening endi bilasizmi bitta narsaki bo'lganmi yo'qmi ko'ngildan o'tganmi yo'q manda man treninglar qilganman faqat bu tekin bo'lgan I, man ko'proq o'sha universitet şey, o'shani davom etmagan tekin bo'lgani uchun yo'q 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 man mani yo'lim boshqa man biznes qilib xatoga yo'l qo'yib nechidir million dollarimni yo'qotib şey, o'sha keyin kitoblar o'qib keyin o'sha o'zimga yarasha şey,, o'sha tajribam doirasida dars olganman bu dars manga juda qimmatga tushgan agarda zo'r trener kelib ming yoki ikki ming dollarga manga mana shu bosib o'tgan yo'limni qisqacha tushuntirib bera olganda edi man yigirma ming yoki ikki yuz ming dollar ham berib qatnashihim mumkin edi man hozirda ham kuzataman ikita uchta odam man bilaman man alisher isayev degan inson bor man kuzataman misol uchun aynan mutaxassis u odam misol uchun yana boshqa boshqalarni ham bilaman ular yechim beradi tadbirkorlarni davolaydi haqiqatdan ham yechim topib tadbirkor o'zida ham bo'lsa o'sha ilmni olib bundoq qo'llab ko'rganda biznes yuradi man bitta zo'r narsa aytib o'tishim mumkin biznes treninglar bo'yicha agarda siz bormang deb ayta olmayman faqatgina ularni nima deydi kvalifikatsiya to'g'ri nima deydi tanlash kerak buni ichida infasiganlar ham bor info biznesmenlar ham bor rostdan yaxshi trenerlar ham bor uni hammasini bitta joyga anaqa qilib hammasi mashinnik yoki hammasi bir tiyinga qimmat deb bo'lmaydi buni ichida ilmli zo'r kuchli insonlar bor vaholanki uni o'zini biznesi bo'lmasligi mumkin ko'pchilik aytadida shunaqa kuchli aqlli odam bo'lsang nimaga biznesing yo'q deydi chunki aksariyat biznes trenerlarni biznesi bo'lmaydi нu no, kimdir yaxshi gapiradi kimdir yaxshi ishlaydi man masalan ko'proq ishchi odamman то есть man o'zim qilib ko'rib nimalarnidir misol uchun oрганизовать qilib qanaqadir tadbirkorlik bilan shug'ullangim keladi o'rgatgim keladi man charchab qolamanda bitta formulasini aytib o'taman sizlarga o'sha kimdir reklamasini ko'rdingiz biznes trener va o'sha juda yam yaxshi narsa bu o'sha biznes trenerni reklamasini ko'rdingiz yoki reklaman ki reklamani ko'rgandan keyin hammani youtubeda yoki instagramda o'zini tarmoqlari bor va o'sha biznes trener o'zini juda ham kuchli deb agar o'sha talab qilayotgan bo'lsa o'ziga nisbatan e'tiborni demak qayerdadir qanaqadir videolari materiallari bor siz o'sha materiallarni ko'ring yoki risk qilingda qatnashib ko'ring trener treningiga va trening so'ngida sizda ikkita savol yuzaga kelishi mumkin birinchisi shunaqa uh, toifa uh, biznes trenerlar bor ularni o'sha biznes treningidan keyin sizda shunaqa uh, bir savol paydo bo'ladi ha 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 shunaqa muammolar bor bizada shu pul yo'q yoki mana shu biznesimiz mana shu joyga kelganda o'xshamayapti yoki mahsulotimiz yaxshi emas komandamiz yaxshi emas yoki sotuvimiz yaxshi emas deb va mana shu savol bilan qolib ketasiz tushunyapsizmi ho'p nima qilish kerak degan savol bilan uyigizga qaytib kelasiz u faqat sizga eslatadi keyin oxirida o'zingizga ishoning hammasi zo'r bo'ladi xudo xohlasa mana mana shu gapdan man chiqaman yoq ikkinchi yo, ik, savol uh, yuzaga kelsa agarda xuddi shu savollar yuzaga kelib va ha demak mana bunaqa qilsam mana shu joyimda xatolikni ko'rdim va mana shu xatolikka mana bunaqa yechim bor ekan deb yugurib ketsangiz ishxonangizga unda o'sha şey, ko'rsatuvdan keyin demak u zo'r trener tamom unga boshqa baho berishi keragi yo'q shunaqa qilib kvalifikatsiya qilinglar agar savol bilan qolsanglar demak лучше kitob o'qinglar aslida bilasizmi hamma biznes trenerlarni gaplari kitobdan olingan to'g'ri qarang lekin vaqt boya suhbatimiz anaqasida ham aytdimu o'sha vaqt haqida gaplashsak deganda vaqt bu eng qimmat narsada agarda siz biznes trener bo'lsangiz man sizni vaqtingizni juda arzonga olaman siz umringiz davomida kitob o'qib turib uni ichidan bitta xulosasini manga o'tishingiz mumkin dars qilib vaholanki man uni kitobni qachon o'qiyman misol uchun uncha kitobni man misol uchun hozir ham masalan ellik yoki yuz varoq har kuni o'qiyman bet emas ellik yuz bet o'qimasam uxlolmayman misol uchun o'shann uchun man mana shu hayotim davomida biznes trenerlarga qatnashmaganman treninglarga onlayn ko'rib turaman ko'proq kitob o'qiyman kitoblarda kuchli yaxshi kitoblar bor va kitoblarda juda yam ko'p anaqa muammolarga yechimlar yotibdi bizanikilar erinadida shu tayyor kimdir gapirib bersada shundoq o'xshab ketsa biznes marat sizni kasbmingiz manga sig'maydi mana bunday qilsangiz aniq shunday bo'ladi d aniq deyaptida eng yomoni mana marat hech qanaqa reningga bormagan lekin bugun u yiqilgan qoqilgan baribir o'zidan o'zi rivojlantirib kerak bo'lsa o'sha aytgandek o'ziga kerakligini his qilgan narsani mana kitobdan o'qib o'rganganda bu qiymatliroq va qimmatroq hisoblaymanda chunki o'zi bilib ko'rib qildi va o'zi ishtirok etib amaliyotda boshi urilib bir biznesmen degan shakllani hozir borishni yoki bormasliki tavsiya qilishdi emas bugungi kunda ommada o'sha işte, trening sohasida bo'layotganlarni ko'pchiligini ijtimoiy işte, tarmoqda qarasam faqat ular aqlli ahmoqdek ko'rinyapti manga mani chag'lim chiqayotgi ular aniq fakt bilan aytyapti shunaqa bo'ladi deb o'sha aniq degan narsaga aytadigan bo'lsam bu yuz foiz noto'g'ri narsa fikringizga qo'shilaman tasavvur qiling biznes trener bu vrach vaholanki vrachni yoniga har xil kasallar keladi har xil bemorlar har xil ko'rinishdagi kasalliklar bir kasallikni ham o'n xil ko'rinishi mumkin ko'rinishi bo'lishi mumkin birinchi ikkinchi uchinchi o'tkazib o'tqaziborilgan darajadagi kasalliklar bo'lishi mumkin va aynan siz yaxshi vrach bo'lsangiz hech qachon hammaga bir xil tashxis qo'ya olmaysiz biznes trening kouching bu narsalarni hech qaysisi sehrli tabletka emasda shundoq ichsangiz u sakson yoki to'qson foiz biznes trenerlar o'zbekistonda bular o'zi to'rt besh marta biznes trenin treningga qatnashib ikkita uchta kitob yo o'qigan yo o'qimagan man точно bilmayman lekin judayam chiroyli gapiradi bu besh baho o'sha birovlarni gapini там chiqdiyu videolari ham har xil videolar motivatsiya berishda motivatsiya zo'r narsa motivatsiya olasiz mana bu suhbatdan keyin ham kimdir motivatsiya olishi mumkin lekin uni davomi bo'lmasa bir tiyinda bu tushunyapsizmi hayotda qo'llash kerak taqbib qilish kerakda bu narsani o'sha ularni bitta xatosi ularni boya aytdimku oliy maqsad ularga ilm berish xalqni kambag'allik darajasini qisqartirish yoki tadbirkorlarni ishi zo'rib ketish emas ular pul ishlash nechta odam keladi nechta nechi pul bo'ladi misol uchun ular deganda hamma biznes trenerlarni aytmayapman vaholanki agar zo'r biznes trener bo'lsa siz tadbirkor bo'lsangiz sizni eshitgan holda misol uchun zalda qirqta tadbirkor o'tirgan bo'lsa man man o'zim ham shu dars o'tgan paytlarim bo'lgan man erim man zalda o'ttizta qirqtadan oshirmayman odamlarni sababi man har bittasi bilan suhbat qilishim kerak chunki har bittasini dardi bor har bittasini muammosi bor va hammaga bir xil gap yoki bir xil tavsiya bo'lmaydida hattoki qarang mana shu o'zimni hayotimda yuz foiz уверен bo'lgan narsalarim bor man o'zim hayotimda qilib ko'rganman va sizni ham xuddi shu yo'nalish shuni qilsangiz o'xshamaydi aka sababi bor <laughs> voy <Sebab>, gap <laughs> man <mannlagi>, kasim sig'maydi <laughs> oddiy mandagi uh, deylik o'sha uh, ruhiy holat ham даже ta'sir qilishi mumkin agarda shunaqa joyi kelgan bo'lgan bizneslarni shuna yig'ishtirib yuborgim kelgan to'g'risida qo'y kerak emas deb turib shu stopka qo'yaman degan paytimda kichkina g'oyacha kelib qolib kichkina bir imkoniyat paydo bo'lib qanaqadir ma'noda bir ichki ichimdan bir motivatsiya paydo bo'lib shuni qilib ko'ray deb turib bir yuz sakson gradusga o'zgarib ketgan paytlari bo'lgan o'shaning uchun uh, sizni taqdir o'sha biznesingizni taqdiri sizni o'zingizni qo'lingizda lekin eshiting hamma trenerlarni eshiting kitoblarni o'qingda o'zingizni bilganingizni qiling baribir uni lekin yuz foiz mana shuni qiling bo'ladi degan narsa bu demak yuz foiz noto'g'ri gapni gapirayotganini bu fakti to'g'risida hop balkim o'ylab ko'rgandir marat yoki hozir o'ylab ko'rsin maratni tashqi dunyodan va ijtimoiy tarmoqdan nega kuzatishadi deb o'ylaysiz Uh, man kuzatuvchilarim bilan <coughs> juda yam ko'p suhbat so qilmayman uh, boshida manimcha o'sha şey, uh, to'ydan keyin bu ayolim aktrisa bo'lganlari uchun ularni uh, uh, kuzatuvchilari avtomatik ravishda uh, kim ekan kim ekan qanaqa odam ekan deb uh, kuzatgan va yaqin kunlargacha ham ko'p kuzatilgan bunaqa holatlar -le. lekin mani o'zimda bugun demak bugun va kecha ham bo'lgan o'zimni o'sha qanaqadir ma'noda o'zimni auditoriyam bor ular aynan o'sha biznesga qiziqadiganlar va o'zimni hayotimga ishlarimga qiziqadigan insonlar bor kuzatadi maslahatlarimni <laughs> eshitadi misol uchun qaysidir ma'noda endi hamma ham kuzatmaydi chunki misol uchun hammani kuzatish ham manimcha keragi yo'q kimga kerak bo'lsa kuzatadi va nima deyman o'sha kimgadir agar mani hayotim qiziq bo'lsa yoki mani aytayotgan gaplarim qiziq bo'lsa va qaysidir ma'noda man yechim berayotgan bo'lsam man bu narsadan xursandman qanaqadir ma'noda balkim foydasi tegayotgan juda judayam ko'p odamlar kuzatmaydi misol uchun e, noto'g'ri platformalarda qaysidir videoham qo'yilgan bo'lsa negativ yozganlar ham bo'lgan uni tagiga misol uchun alfons yoki там boshqaman jahlim e, ham chiqmaydi bu narsalardan to'g'risi e'tibor ham bermayman hayotim shu darajada endi hozir ko'p gaplarim bor gapirishga o'sha vaqt yana vaqtga borib taqalaveradi o'sha vaqt formulam borda mana keyin aytib beraman sizga xohlasangiz hozir aytib bering giadiar yana bitta narsani aytib o'taman shu o'rinda hozir vaqt formulasi haqida gap boshlashlaridan avval maratni aynan siz nima uchun kuzatasiz marat endi kuzatadi sizlarni nima uchun kuzatishinglarni kommentariyada yozishinglar mumkin va albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin vaqt formulasi eshitamiz azizlar vaqt formulasi haqida gapiradigan bo'lsak endi bu qanaqadir mukammal formula emas bu shunchaki mani o'zimni qarashlarim va aynan ka, o'sha aytib o'tdimku osha kambag'allik psixologiyasi haqida gapirganimda ham shu o'sha paytda kelib qolgan bir bu qanaqadir g'oyaki maqsad insonni hayotini o'zgartirishda misol uchun sizda agarda hayotingizga nisbatan norozilik bo'lsa qaysidir ma'noda там tashqi ko'rinishingizda там moliyaviy tarafdan yoki boshqa taraflardan bo'lsa buni negizida bitta narsa yotibdiki hayotni o'zgartirish kerak boshqa tarafga yaxshiroq tarafga o'zgartirish kerak endi qarang shunaqa narsa borki bitta narsa bor o'sha narsani to'g'ri qilsangiz qolgan hamma narsa bo'laveradi atrofingizdagi insonlarni deydi ko'pchilik o'zgartirsang sani hayoting o'zgaradi bu to'g'ri narsa lekin qarang undanda to'g'ri narsalar bor to'g'ri hayotda misol uchun atrofingizdagi insonlarni o'zgartirsangiz <usgat>, o'zgaradi yana shunaqa zo'r banalni gaplar bor beshta millionerni oldida yursang oltinchi millioner san bo'lasan degan gaplar bor bu ham to'g'ri aslida endi qarang vaqt formulasi agarda mana qarasak bo'ladi misol uchun vaqt dunyoni boshqaradida qo'pol qilib aytganda misol uchun qarang mana bugun biz suhbat qilmoqchi bo'ldik kelishdik o'n biru nol nolda ko'rishamiz dedik ko'rishdik qo'yildi qanaqadir ma'noda dedlaynlar bor vaqtida qo'yiladi chet elga uchmoqchisiz faloncha kuni faloncha paytda falonchi soat uchib borib faloncha vaqt davomida yashab yana qaytib kelasizda qarang butun dunyoni o'lchovi vaqt bilan hamma narsa ishlayapsizmi ish haqingiz vaqtga o'lchanadi umuman olib aytganda dunyoni vaqt boshqaradi uh, vaqt bo'lmasa tasavvur qilib ko'ring nima bo'ladi demak uh, vaqtda vaqt formulasi bu dunyoni boshqargandan keyin endi qarang biza lekin eng вот eng qimmatli narsa vaqt banalni hamma biladi lekin eng nima deydi qadrsiz narsa ham vaqt kim uchun o'sha ishi yurishmayotgan inson uchun bekorchi uchun va o'zi ustida ishlamayotgan вечно davlatdan siyosatdan mandan ham nolib qolishadi shunaqa negativ insonlar uchun bu vaqtni bir tiyinlik qadri yo'q endi qarang vaqt vaholanki qimmat narsa ekanda biza qadrlamayapmizmi endi qarang vaqtni olaylikda endi hayotda ikkinchi qonun qoidasi bor birinchisi vaqt bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi oldi sotdi muomala olish va sotish degan bir formulasi bor har doim o'sha e, oldi e, sotdi muomalasi bilan yashaydi insonlar oldindan bo'lib kelgan oldin pul birligi bo'lmaganda nimagadir qaysidir mahsulotlarga aralashtirilgan misol uchun endi qarang oldi sotdi muomalasida bitta qonun qoidasi bor birinchisi arzonroq olib qimmatroq sotmoqchimiz to'g'rimi hot u bir e, mahsulot bo'lsin yoki bir boshqa narsa bo'lsin o'sha e, ikkita narsani endi biriktirish kerak man shunaqa qilganman hayotim o'zgarishidan oldin man shu formulani o'zimga yasab va man o'zimni средний vaqtimni bir soatini pulini belgilab qo'yganman bir soatda man pulga yoki boshqa narsaga belgilanadida vaqt misol uchun bir soat ichida man mana shunaqa ishni qilishim kerak в лучшем случае lekin agarda umuman vaqtingiz bekor behuda ketadigan bo'lsa как минимум qilinishi kerak bo'lgan narsasi bor masalan deylik mana shu chashka yuz so'm turadi qimmatroqqa sotsak arzonga sotsak ellik so'mga yoki хотя бы bir piyola choyga alishtirib ketaman degan narsasi bor eng past bahosi bor ba. o'sha vaqtni eng past bahosini belgilashingiz kerak o'zingiz uchun kim uchundir bu ot yugurtirish bo'lishi mumkin kim uchundir kitob o'qish bo'lishi mumkin kim uchundir ota onasiga yordam berish kim uchundir o'qishga borish bo'lishi mumkin lekin eng qimmati qaysidir ma'noda pul yoki boshqa ilm olishga belgilangan bo'lishi kerak va o'sha vaqtingizni ertalab rejalashtirganingizda deylik o'n soat agar uxlaydigan bo'lsangiz man qisqaroq qilaman hozir o'n soat uxlaydigan bo'lsangiz o'n ikki soatini ishga bag'ishlasangiz o'sha o'n ikki soat davomida siz misol uchun хотя o'sha vaqtingizni to'g'ri socishingiz kerak endi qarang Iı, ousum, gye, giladim, ane, arzon, man o'zimga shunaqa belgiladim mana eng arzon agar mana qaysidir ishim o'xshamadi qaysidir uchrashuvim atmen bo'ldi yoki bekor qolib ketgan paytimda man kitob o'qishni eng arzon bahosi deb belgiladim vaqtimni eng umuman behudaga o'tkazdim deganda man kitob o'qisam bu arzonga sotgan bo'laman vaqtimni qimmatroqqa sotgan paytimda uchrashuv o'tkazaman yoki qaysidir qimmatli ishlarimni qilib qimmatli vaqtimni misol uchun sotaman va siz bilan bo'lgan suhbatda ham misol uchun insonlar bo'lgan bilan bo'ladigan muomalada ham uni vaqtini arzonroq olib o'zigiznikini qimmatroqqa sotishingiz kerak qaysidir ma'noda o'shandagina sizda paydo bo'ladi eng arzon vaqtingizni agarda ilm olishga yoki bir boshqa boshqa narsalarga sarflasangiz bir hafta sinab ko'ring o'zingizni yoki ikki hafta sinab ko'ring bir soat vaqtingiz qolmaydi bo'sh vaqtingiz kechqurun chunki o'zingizga o'zingiz отчет berasiz bugun nima qildim ikki soat vaqtim bekor o'tdi bekor o'tmaydiku ikki soat kitob o'qidim deb yozasiz tushunyapsizmi yoki boshqa bir o'zini anaqalari bo'ladi o'sha narsani bir hafta yok ikki hafta davomida inson o'zini ustida ishlab har bir soatini belgilab oladigan bo'lsa insonni vaqtni behudaga o'tkazmasa qarang endi vaqtni sotmoqchisiz to'g'rimi endi boyagi gapimga kelaman atrofingdagi bekorchilarni yo'qotsang sani hayoting yaxshi bo'ladi bekorchilarga vaqtingiz bo'lmaydi aka уже bir soat vaqtingiz bormi kim bilan uchrashmoqchiman ha falonchi faloncha bilan uchrashmoqchiman desa та ular bekorchi mani vaqtimni behudaga bepulga oladi yo' man kitob o'qiyman yoki sigaret chekishimga yo'q men hozir bu ishni qilaman siz уже avtomatik ravishda ichki tuyg'ularingizni ichki qarashingizni o'zgartirganingizdan keyin miyani o'zi avtomatik ravishda chetlashtiradi u insonlarni uh, уже yoniga yaqinlashtirmaydi va qaysidir ma'noda siz boya bosib o'tishingiz kerak bo'lgan yo'llarni bosib o'tasiz faqatgina nima qildingiz siz faqat vaqtingizni sothishni boshladingiz qimmatga yaxshi pulga sotish kerak va u yo pul ko'rinishida bo'lsin ilm olish ko'rinishida sayohat ko'rinishida bo'lsin savob ko'rinishida bo'lsin faqatgina foydasi tegsa bo'ldi vaqtingiz tekinga ketmasligi kerak mana shu formula bilan yashasangiz juda chiroyli gaplar bo'lgan orasida juda ko'p ta'kidlangani marad tez javob bering kitob o'qiyman deyiniz qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz nomma non yo'q qarang endi qiziqishiga qarab siz o'qiyotgan kitoblarni как мinимум man sizlarga bitta kitob tavsiya qilaman самый богатый человек вавиlона degan kitob bor endi Ma, mani manbalarim rus tilida endi o'zbekcha tarjimalari ham bo'lishi mumkin ko'p kitob aytmayman ko'p kitob o'qish e, baribir oson ishemas va kitob o'qishni bitta sizlarga sirini aytib o'taman man o'zimni bu ham o'zimni anaqam endi balkim boshqalar ham shunaqa qiladi kitob o'qish aslida qiyinda kitob o'qiyotgan paytingizda o'zingizga xuddi shunaqa chegara qo'ying ellik varog'ini o'qidingiz ellik varog'igacha telefonga javob bermang yoki turib qaysidir ishlaringizni qilmang 50 varoq o'qidigiz turdiz kofe esitdiniz ya'ni bir o'tirishda masalan bitta kitob o'qiyman man uch yuz ellik varoqlik kitobni bir kunda o'qishim mumkin o'qimaganimda ellik yoki yuz varoq men ko'p kitoblarni aytishim mumkin nima deydi meniki asosan biznes haqida endi qiziqishga qarab o'qilaveradi kitob birinchi o'rinda siz internetga kiringda misol uchun man hozir aqllilik qilmoqchi emasman bestseller kitoblar bor bu dunyoda uch yuzta yoki to'rt yuzta eng qimmatli eng zo'r eng ko'p o'qilgan eng ko'p nusxada sotilgan kitoblarni hammasini baribir o'qiy olmaysiz undan o'zingiz yo'nalihiz psixologiya yoki boshqa bir biznes yo'nalishida birinchi o'nta kitob o'qing keyin yigirmata keyin o'ttizta o'sha uch yuzta yo to'rt yuzta dunyoda tan olingan kitoblarni o'qiganingizdan keyin keyingi etapga o'tsa bo'ladi misol uchun endi man mana bu kitobni o'qing deganim bilan kimgadir u kitob yoqmasligi mumkin lekin o'sha o'sha vavilonni eng boy anaqasi degan o'sha kitobni juda yam foydali tarafi bu aynan moliyaviy savodxonlik haqida va aynan kambag'allik boyagi kitobimda aytgancha shu haqida ham gapirib o'tganman kitobimda o'sha oylikdan oylikka mana qarang ko'p biznesmenlar aytadi sizga keling man agar savolingiz bo'lmasa o'sha kambag'allik haqida aytgan fikrimni ham aytib o'tsam bemalol savollar bor lekin gapiravering yo savolingizni berasiz yo'q oldin eshitamiz chunki hozir bazagiz tugab qolmasin yo'q vaz tugamayd savol ko'p deyapman tezroq aytishga harakat qilaman o'rtoqlar qaranglar mana man o'zi juda yam kam endi juda ham olmayman kambag'al anaqadan chiqqanman u hayotim haqida bitta kichkina keys aytib o'tib ketishim ham mumkin keyiroq o'sha kambag'allik nimaga aynan psixologiya deyotganim bu moliyaviy bir ko'rinish emas bu narsa chunki siz kambag'allikdan chiqish uchun o'sha psixologik tomondan o'zingizni davolashingiz kerak o'sha man o'sha kitobimda qilayotgan narsam kambag'allik bu patologiya bu kasallik va bu kasallikka davo bor buning uchun man mana pulli treningimni sotib olinglar demayman tekin kitob o'sha kitobni kitobda bu ochiq manbada man qo'yiladi va o'zingiz uchun anaqa qilasiz kambag'allik bu nima man qisqacha aytib o'tib ketaman qarang mana sizga savol kambag'allik har xil ko'rinishda bo'ladi va davlatlariga va o'sha lокальный o'rta osiyoda boshqacha kambag'allik boshqa boshqa joylarda boshqacha misol uchun o'rta osiyoda deydigan bo'lsak bu kambag'allik qon kan qonimizga singib ketgan kambag'allik endi qarang avloddan avlodga meros bo'lib nimalar o'tadi madaniyat urf odatlar o'tadimi va o'sha urf odatlar bilan qo'shilib e, ichki qo'rquvlar uh, ham o'tadida o'sha bizada o'rta osiyoda o'sha qizil armiya bosib olgan paytlarda bizada ziyolilar bo'lgan u paytda ham boylar bo'lgan lekin qarang o'sha davrda ham boy qatlam bo'lgan kambag'al qatlam bo'lganda lekin asosan qilib aytadigan bo'lsak bizni o'zbek xalqimizni o'rta osiyoda deb aytadigan bo'lsak bizani ota bobolarimiz qora ishchi va dehqon bo'lishgan endi bitta ikkita odamlar ziyoli yoki boy bo'lgan bo'lishi mumkin lekin bu insonlar shu darajada ziqna bo'lishganki o'sha o'rgatmagan insonlarga nimaga ular boy bular kambag'al degan oddiy savolda nimaga u ham shu yashayapti bu ham yashayapti o'rgatilinmagan ilm berilmagan bu haqda aynan biznes madaniyati bo'lmagan biznes qilmagan kimdir savdogar bo'lgan lekin u boy bo'lgan faqat endi o'sha qizil armiya bosib olgan paytlarda nima qilgan sibirga quloq qilishgan yoki boyligi tortib olingan yoki boshqa boshqa narsalar bo'lgandan keyin qo'rquv paydo bo'lgan o'sha paytlarda bo'lgan misol uchun qaysidir qismi chet elga qochib ketgan qaysidir qismi misol uchun boyligini shu devorlarni ichiga yashirib shunaqa скромно yashashgan misol uchun birov bilib birov bilmagan o'shalar boyligini ham endi bu qo'rquv bo'lgan nimagaki boy bo'lsam mani ham bir joyga jo'natadi yoki mana bunaqa qiladi yoki davlat pulimni tortib oladi bu narsa yaqin yaqinlargacha ham bor edi и bu narsa keyin yana bitta narsaki boylik boy bo'lish bu juda yomon obrazda nima uchundir gavdalangan har doim masalan hech kitoblarda ertaklarda sahiy boy degan obrazni ko'rganmisiz man masalan ko'rmaganman hasis boy hasis boy u faqatgina oxirida o'ladi <gallad> nimadir bo'ladi suvga cho'kib o'ladi yoki bir narsalar qiladida в итоге uni o'qigan yosh bolalar boy elmay qoladi конечно u yomon obrazdada saxiy boy deyilmagan nimaga chunki boy inson davlatga ke ham kerak emasda o'sha paytlarda misol uchun so, aqlli odam umuman sssr ga ham hech kimga ki kerak bo'lmagan shu so, aqlli insonni o'zini fikri bor boy inson misol qarangda aqlli inson boy bo'ladida aslida ahmoqda pul bo'lmaydi aqlli odamda bo'ladi aqlli odamni fikri bo'ladi fikri bo'lgan odam ko'pchilikka yoqmaydi o'shaning uchun nima qilish kerak boy bo'lish kerak emas degan bir narsa bo'lgan o'shaning uchun bu temalar o'rgatilinmaydi maktabda ham va o'sha aytaylik qo'rquvlar o'tgan hozirgacha odamlar boy bo'lish haqida o'ylab ham ko'rmagan odamlar bor qishloqlarga borsangiz va qarang endi kambag'allikni qisqartirish uchun har xil tashabbuslar qilinadi deylika misol uchun man hech qanaqangi masalan siyosatga qarshi yoki bir o'sha tashabbuslarga qarshi joyim yo'q balkim mani fikrim qo'shimcha fikrim balkim foydali bo'lishi mumkinku to'g'rimi o'shaning uchun man o'sha kitob yozmoqchiman o'sha kitobimda aynan demak qarang mana o'sha kambag'al qatlamlarga deylik kreditlar beriladi va bu buni man shunaqa baholayman kambag'al qatlamga kredit berish bu uni o'lim jazosiga mahkum qilish bilan bir xil isbotlab beraman gapimni moliyaviy savodxonligi yo'q odam pullarni to'g'ri oqimini va ketish qismini qila olmaydigan insonlarga pul berish bu jinoyat agarda u insonga siz kredit berdingiz qaysidir ma'noda u birinchi o'rinda qiladigan ishi to'y qiladi bitta jentra oladi yoki nimadir nimadir qiladida e, kredit qaytarmaydi qaytarish uchun yana qarzga botgan yana keyin rossiyaga ishga ketadi ki yo boshqa narsa qiladi aqlli odam kredit olmaydi aqlli odamga kredit kerak emas agarda agarda maktablarimizda mana o'sha biznes trenerlarimizga murojaatim kelinglar moliyaviy savodxonlik haqida o'rgataylik biznesmenlik haqida o'rgatish shart emas biznesmenlarni puli bor biznesmenlar o'zi topib oladi o'ziga kerakli manbalarda ishlab ko'rib qilib ko'rib topa oladi lekin kambag'al qatlamni o'zgartiraylik kelinglar misol uchun o'sha kambag'al qatlamdagi muammolar kambag'al qatlamdagi muammo nima uchun ular kambag'al o'sha birinchidan qarashlari birinchi o'rinda o'zgarishi kerak ikkinchi o'rinda pul oldi berdisi qonun qoidasini o'sha moliyaviy savodxonlik ya'ni finansoviy грь yo'qligidan maktabda o'tilmaydi bu dars va aynan agarda финансовый грамотностьa o'sha man o'sha aytayotgan o'sha kitobimda uh, bitta narsani fakt keltirib o'tilgan o'sha kitobimdai no, olib обязательно o'qib ko'ringlar juda yam foydali bu aynan boylar uchun emas mana ko'p juda yam katta bir uh, yechim berilgan va juda judayam ko'p fikrlarga qarshi chiqilgan u yerda masalan ko'pchilik biznesmenlar aytishadiku ko, san o'zing uchun hech narsani atkaz qilma san o'zing uchun Uh, pul sarfla misol uchun qaysidir ma'noda ekonom qilma ekonom qilib boy bo'lmaydi ekonom qilib boy bo'ladi azizlar ekonom qilib boy bo'ladi qaysidir ma'noda bir million dollargacha undan keyin ekonom qilmasangiz ham bo'ladi bir million dollargacha ekonom qilib qilmasdan boy bo'lmaydi bu juda noto'g'ri narsa shu kitobda aytilyaptiki savol beriladi bitta kambag'al o'sha bir adashmasam uh, tabli, anaqa tablichka yozadigan uh, bir usta hunarmand uni oldiga shahardagi o'ta boy inson kelyapti o'ta kambag'al va o'ta boy inson uchrashib qoladi u u endi bir ikki uch ming to'rt ming yil oldingi suhbat haqida vavilon ya'ni o'sha u siriya taraflarda shunaqa davlat bo'lgan juda ham oldin o'sha aytyaptiki ho'p mana bu ishimni qilib ber u aytyapti man bugun spid qilmayman ertaga qilib beraman atyapti ertalabgacha qilib ber u aytyapti ertalabgacha uxlamasdan qilib bersam manga qanaqa qilib boyish sirini o'rgatasanmi deyapti u aytyaptiki bo'ldi o'rgataman ertalabgacha uxlamasdan ishini bajaryapti u boy va'dasi turib kelyaptida unga biz o'sha vazifa beryapti u aytyapti savol qarang savolni qarang misol uchun oddiy savol beryapti aytyaptiki masalan bitta tuxum soladigan idish bora deylik uni ichida o'nta tuxum sig'adi o'nta tuxum sig'adiyu misol uchun uni ichidan har kuni misol uchun sizda tovuq'igiz bor o'nta tuxum qo'yadi misol uchun o'nta sig'adigan idishingiz bor uni ichidan to'qqiztasini olib bir donasini qoldiryapsiz to'qqiztasini olib boshqa idishga qo'yasiz sotarsiz ishlatarsiz yeysizda bir donasi qolyapti o'n kundan keyin nima bo'ladi savol to'qqizta tuxum sotilgandan keyin deyasz har kuni to'qqizta tuxumni olib bittadan qoldirgandan keyin o'n kundan keyin nima bo'ladi o'nta tuxum bo'ladi o'n kundan keyin tuxum sig'maydi chunki o'n dona bo'ladi o'n dona zapas qoladi bu bilan nima demoqchi o'sha topayotgan pulingni hammasini yeb qo'yma qaysi farqi yo'q necha pul topasiz bir million toping mana ko'pchiligimiz mana eng kam ish haqini hisoblaydigan bo'lsak hech bo'lmasa uch yuz dollar pul topadi o'rtacha xalq to'g'rimi uch yuz dollar nimaga yetadi hech narsaga yetmaydi vaholanki hammani orzu havaslari bor hammani yaxshi yashagisi keladida manga aytadi san jinnimisan ana v bittasi chiquvdi deydi besh ming olti yuz so'mga yashasa bo'ladi qanaqa qilib senga misol uchun u yerda aytilyapti o'ttiz foizini ishlatma deyapti mana uch million so'm pul topyapsizmi uch milliondan besh yuz mingini olib qoling ishlatmang siz aytishingiz mumkin o'zi yetmayotgan bo'lsa man qanaqa qilib yana besh yuz mingini olib qolaman bu juda ham oson javobi bu yana o'sha psixologik kambag'allik psixologiyasi deyapman bu yana psixologiyaga borib taqaladi ta ta bu yerda bitta narsa borki insonlar bitta narsani bilib olinglar jelanия bilan потребностьi farqini bilib olish kerak ya'ni o'sha xohish bilan nima deyiladi jelanие ya'ni xohish bo'ladigan bo'lsa потребность bu orzu havas orzu havasmi orzu yo'q желание xohish yo orzu havas boshqa narsa hozir qarang xohish bilan необходимость qanaqa bo'ladi zarurat zarurat zaruriy narsani farqini bormaydi ko'pchilik farqiga bormaydi endi qarang zarurat qayerdan paydo bo'ladi va xohish qayerdan paydo bo'ladi ehtiyoj zarurat emas mana ehtiyoj bor xohish bor orzular bor aka bu ehtiyojni uchta ko'rinishi endi qarang orzu qilaverganingizdan e, keyin ha jelaniyaga aylanadi желаниyni qayta qayta o'ylagandan keyin ehtiyojga aylanadi misol uchun manga mana shu noutbuk kerak bo'lmasligi mumkin yoki hamma ham misol uchun mersedesd yurolmaydi yurishni xohlamaydi kimdir ferrarida yuradi kimdir пешком yuradi misol uchun o'sha insonlar endi hammani pul topish darajasi har xil misol uchun o'sha misol uchun aytilyaptiki uch milliondan besh yuz mingini olib qolding xuddi o'sha savol beryapti san nechi pul pul topasan o'n tanga pul topaman deyapti bir oyda bir tangasini olib qolasan deyapti yoki ikki tanga esimda yo'qsan jinnimisan o'zim h m o'ylab turgundim bu oy biza go'sht yemadik ikkinchi oy ham qanaqa qilib man misol uchun iloji yo'q narsani aytyopsan deganda aytyaptiki xuddi shuni tushuntirib beryapti san deyapti jelaniyang bilan o'sha xohishing bilan ehtiyojni farqiga borgin deyapti qachonki san qo'ling yetmaydigan narsalarni hozircha sanga emas bo'lgan narsalarni hayotingni to'g'ri planlashtirmasdan turib dum tomdan darajga tushganda jentra sotib olsang yoki yigirma ming dollarga to'y qilsang yoki bir umuman misli ko'rilmas bir ahmoqona ishni qilsang albatta sani hayoting yana o'n yil yigirma yil orqaga ketadi u aytyapti farqi shundaki siz orzu qilverganingizdan keyin mana shu narsa man mercedes mercedes yoki та zo'r uy xonadon orzu qilyapsiz khuas. xayol qilyopsiz xohlayapsiz потребностьga aylanadi endi siz o'sha narsani sotib olmasangiz o'lib qolasiz majbur bo'lib qolasiz majbursiz endi bu ehtiyojga aylandi buni siz qilishingiz kerak <laughs> ko'plab pochkasini sotib orzulariga yetishgan insonlar bor bilasizmi bu narsa psixologik narsa o'shaning uchun bitta oddiy qorovul bilan suhbat qildim uch million pul topar ekanlar man uch milliondan deyapti besh yuz mingini ishlataman ikki yarim millioni qoladi man to'y qilaman yo boshqa baxtli u inson vaholanki xuddi shu narsani farqiga borganingizdan keyin siz pul tejashni boshlaysiz ya'ni siz уже ehtiyojingiz bo'lmagan narsalarni olmaysiz vaholanki pul yig'ishni boshladingiz pul yig'ishni boshlaganingizdan keyin ketadi xuddi shu holat bo'lyapti bir yildan keyin bu inson yana qaytib kelyapti kambag'al insonni oldiga boy inson kelyapti san mani aytganlarimni qildingmi qildim deyapti nima qilding ha har oy o'n tanga o'n tilla tangadan topgan edim o'n ikki oyda man o'n ikki tillo yo'q o'shanda demak uch tangadan deb aytgan ekan ko'proq edi грубо говоря deylik o'n ikki tanga man topdim ho'p yig'sa bo'larkanmi ha o'lib qolmadingmi yo'q hech narsa bo'lmadimi bo'lmadi o'n ikki tilla tanga topdingmi topdim endi nima qilding uni u aytyaptiki uni man investitsiya kiritdim bitta joyda bitta odam bu mana shu gaplarim o'sha tadbirkorlik qilmoqchi bo'lganlar uchun ham bir dars bo'lib keta qolsin o'sha kitobni yoki kimdir o'qiydi yo o'qimaydi qisqacha ma'nosi eng asosiysi tekin tekin o'sha aytyaptiki ho'p nima qilding o'sha yigirma tillo tangani desa aytyaptiki ha bitta odam там uh, bitta mamlakatdan olmos uh, uh, qimmatbaho taqinchoqlar olib kelib sochishni manga uh, tavsiya qilgan edi o'shanga pul tikdim deyapti u nima ish qiladi u inson deganda aytyaptiki g'isht edi deyapti desa bo'ldi u pulingga uxlading qarang bu zo'r trener besh ming yil oldingi trenerni gapi bo'ldi pulingga uxlading san yana endi deyapti san qanchadan yig'uvding ikkita tillo tangadan ekonom qil endi to'rt tillo tangadan ekonom qilasan chunki biza san bilan plan qo'ygan edik ikki yil ichida qilish kerak bo'ldi endi to'rt tillo tangadan tejaysan deyapti nimaga man uxladim desa bitta sanga maslahat beraman deyapti biror bir biznes qilmoqchi bo'lsang sheriging har doim o'sha biznesni eng kuchlisi bo'lsin yoki kimdandir maslahat olishni istasang o'sha ishda omadi kelgan o'sha ishni eplagan eng zo'r insonni oldiga bor shaharda deyapti o'shanda anaqa bo'ladi san g'ishchi bilan qanaqa bu farqiga bormaydi olmos bilan oddiy toshni farqiga bormaydigan odamga san shuncha pulingi ishonding vaholanki oradan qanchadir vaqt o'tyapti rostdan ham uni u yoqda aldashyapti puliga kuyyapti keyin yana bir yildan keyin kelyapti boy inson ho'p nima qilding desa a man to'rt tillo tangadan endi yig'dim ho'p zo'r qilibsan aytyaptiki o'lib qolmadingmi yo' o'lmadim undan oldingi yildan ham kambag'alroq yashadim oldingi yildan ham ko'proq tejadim o'lmadim o'sha pulni yig'dim va nima qilding pulingni degan a bu safar deyapti bu safar man bitta shitmi eshikmi yashaydigan ustani oldiga bordim ishlari zo'r ekan man o'shanga investitsiya kiritdim u qishda deyapti yozdami yog'och arzon bo'lgan paytda biza yog'och olib qo'ydik va hisoblab chiqdik va o'sha manga ma'lum miqdorda manga foiz ajratib beradigan bo'ldi shu biznes sherik bo'lganim uchun va man bu yoqda ham to'rt tilla tangadan tejashni уje o'rganib olganman to'rt tilla tangadan yana tejayapman oldingi tejaganimni tikdim va bu manga foiz beryapti manda же ko'p pul bo'ldi yana oradan bir yil o'tyapti ho'p nima qilding undan juda ko'p pul ishladim manga o'sha shit yasaydigan odam manga pul berdi bu yoqdan tejadim bu yoqdan qildim bu yoqdan qildim mana shuncha pul bo'ldi ho'p nima qilding desa aytdiki ha ayolimga kiyim olib berdim to'y qildim eshak arava oldim deyapti keyin aytyaptiki e, san farzandingni o'ldirib qo'yibsan deyapti keyin u tushunmayapti nimaga man farzandimni o'ldirib qo'ydim desa aytyaptiki san investitsiya deyapti mana sanga investitsiya qilishni o'rgatyotgandim pulni tejab investitsiya qilishni o'rgatyotgandim o'sha paytda san investitsiya bu apti nihol daraxt qachonki u daraxt o'sib soyalari shoxlari katta bo'lsa soyasida mazza qilib o'tirasan ya'ni meva beradi ertaga u meva berish uchun nima qilish kerak yer yumshatish kerak dori berish kerak qarash kerak qara san daraxtni kesib tashlading kelayotgan pul kelib turgan joyni kesding ya'ni o'sayotgan daraxtni ke endi san yana noldan daraxt ekasan yana a anoy, yana necha to'rt yilda yana yig'yattida yana как daraxt ekyapti u daraxt o'syapti daraxt o'sishi uchun qo'shimcha o'sha dorilari berilish qiymati ko'rilyaptiki tushgan pullarni yana qatlagadir tikib ozgina ozginadan bo'lsa ham foyda olib o'zi tushunmaydi biznes tushunmaydi lekin o'sha biznesdagi eng zo'r biznesga tikyapti pulingni man pul yig'dim deyapti endi nima qilay san juda ham milliardersan man endi ozgina pul yig'dim san manga o'rgatmading boyishni deganda o'shanda aytgan san o'shanda to'rt ming yil oldin aytyapti san недвижимостga pul tik yer uy joy har doim narxi oshadi san o'sha yerda qarozi yerni olginda o'sha yerda qurib nimadir qilgin deb turib o'rgatyapti besh ming yil oldin man aynan mana shu kitobni o'qib mana shu kitobga endi shu kitobdan kelib chiqib qildim deyolmayman н man qilayotgan ishlarim to'g'riligini man yanada amin bo'lganman o'sha bizani ish ham misol uchun o'sha oddiy inson oylikdan oylikkacha yashaydigan insonlar qanaqa qilib pul tejab qanaqa qilib yig'ib va uni qayerga to'g'ri yo'naltirib qanaqa foyda olib yana u foydani qayerga tikishni aynan mana shu kitobda to'rt ming yil oldin voqea ko'rinishida yozilgan juda yam foydali kitob o'sha o'sha kambag'allikka nuqta qo'yib qo'yamiz gapimizga o'sha xullas kalom o'sha ilm o'rgatilyapti ilm o'rgatilyapti demak bizada ham agarda misol uchun o'sha vavilon bo'lgan o'sha ma'lumotni bir qidirib ko'rsanglar bo'ladi vavilon bu dunyodagi eng boy shahar bo'lgan eng ko'p boyvuchchalar o'sha yerda yashagan va qanaqa bo'lgan degan tarixi bor o'sha tarixda shunaqa bo'lganki vavilonni podshosi hokimi deymizmi katta saroy quradida saroyda bor pul ko'chaga chiqib ketib qoladi saroyda yig'ilgan pul ko'chaga chiqadi saroy quriladi xazina bo'shaydi bo'shagandan keyin vazirlarni chaqiradida ho'p deydi mani tillolarim ko'chaga chiqib ketdi biza yg'isht sotib oldik kimdandir kimdandir nima sotib oldikdek pul ko'chaga chiqdi lekin ko'chada faqat to'rtta odam boy qolganlar haliya ham kambag'al lekin man xazinamni hammasi ko'chaga chiqib ketdi desa u nimaga aynan to'rtta odamga borib ketdi o'sha pul deganda aytadi ha to'rtta odam bittasini o'sha g'isht zavodi bor edi beton zavod tadbirkorlarga ketdi oddiy xalq yana pulsiz qoldi o'shanda aytadi sen o'sha to'rtta odammanga yig'ib kel deydi to'rtta odamni yig'ib kelgan paytida ulardan so'raydi nimaga sanlar boyib ketdingda qolganlar kambag'alcha qolib ketdi vaholanki menda ham pul qolmadi deganda osha yo'l yo'rig'ini o'rgatganda o'sha podshoh aytadiki kel deydi man sanlarga bitta katta forum joy qilib beraman xalqni hammaga ge o'rgatasan sirini qanaqa boyishni işte, deydi o'shanda nechidir kun e, ichida butun vavilondagi e, yoshi katta aqlli har bir mahalladan odamlarni yig'ishadida dars o'tiladi o'sha yerda boy boyish sirlarini o'rgatgandan keyin hamma tadbirkorlik bilan savdo sotiq bilan anaqa shug'ullanib o'sha şu vavilon shahri o'sha boyib ketadi shunaqa xuddi shu tarzda misol uchun kambag'allikni qisqartirish deganda ham o'sha aynan конкретный yechimlar berilib o'sha kredit berishdan oldin misol uchun uni qayerga yo'naltiri to'g'ri kredit aytadi там tovuq boqing yoki mol boqing u insonlarga insonlar pulni olib ishlatib yuoradi obnal qiladi там naqd qilib boshqa joyga ishlati ham zararga qiladi ahmoqona shu jahlim chiqadi kredit olib mana shunaqa ishlar qilgan odamlar kredit yaxshi narsa rejangiz bo'lsa aynan qancha paytda qaytarasiz uni nima biznes plan aniq rejada bor yoki bir anaqa sinovdan o'tgan bo'lsada o'sha xullas kalom xalqni moliyaviy savodxonligi oshmasdan turib hech kim boyimaydi aka foydasi yo'q million dollar soching vertolyotdan turib ovqatlar bering tonna oshlar qiling kambag'al odam kambag'alligicha qoladi pul tarqating moshinalar sovg'a qiling ehson qiling uyingizni taqillatib kelsa har bittasiga man o'zimga qaror qildim hech qachon man katta bir narsani shundoq birovga berib qo'ymaslikka o'zimga o'zim so'z berdim vaholanki o'sha man o'rgatishim mumkin zarar qilasiz u inson yanada tayyorga ayyor bo'lib bboqmandalikka o'rganadi u to'g'ri muhtoj odamlar bor pul bermasa qanaqadir operatsiya yo'q yoki bosh u boshqa narsa lekin ilojsiz ilojsiz lekn anai to'rtta odamingiz monopolist ekanda o'sha paytdagi o'zimiz payt o'zimizni jem jem degilarga o'xshagan ekanda yo'q lekin ular o'rgatishganda marad man tayyorlagan savollardan tashqari bir savol tug'ildi hozir bersam maylimi bugungi jamiyatda bugungi siyosatda maratni bir soat vaqtini nechi pul baholasa xafa bo'lmaydi nimaga sarflanishiga bog'liq vaqt suhbatingizni olish uchun suhbatimni olish uchun qanaqa baholaysiz demoqchiman shunchaki baholashmi siz agar u inson agarda o'sha suhbatimdan foyda ko'rsa man masalan man qaysidir ma'noda man xursand bo'lsam bo'ldi agarda u inson o'sha arzimaydigan o'sha suhbatga yoki o'sha suhbatingizdan keyin o'ziga nimadir olib o'sha hayotiga targ'ib qilmaydigan inson bo'lsa man yuz ming dollarga ham o'tirib suhbat qilmayman hech kim bilan umumiy uh, javob berdingiz ho'p aniq javob berayng bir <laughs> soatingizni qanaqa baholaysiz konsultatsiya beraymi biznesmen yo'q qanaqa baholaysiz bir soatingizni agar <laughs> boyagi formulamdan <laughs> kelib chiqadigan bo'lsak soatim o'n ming dollar atrofida kamida manimcha bugungi o'zbekistonni hisoblanmagan bizada pul topish hajmimiz yildan yilga kundan kunga oshadida man bir o'tirib o'zimcha hisob endi o'zimcha emas endi man aytdim u formulam bor hattoki sekundida qancha pul topyapman soatida qancha pul topyapman hisoblab ko'rganman qachonlardir esimda yo'q ancha bo'ldi adashmasam o'sha soatim o'n ming dollar atrofiga to'g'ri kelgan o'sha o'n ming dollar chunki mani oylik yoki bir yillik topgan pulimni hisoblayman bir yil oldingini mana bu yilgini man hozir hisoblolmayman yil oxirida yakunida nechi million misol necha pul topgan bo'lsam man uni kunlarga bo'lib kunlarni soatlarga bo'lib chiqaraman unda ham anaqa bo'lmaydi demak mana o'n ikki soat ish vaqti marat xayrullyvini o'tgan yilgi ran vaqtini bir soat o'n ming dollar ekan bu yilgisini keyingi suhbatda manimcha bilib olsa kerak endi qarang charchamadingizmi yo'q yo'q man hozirgi beradigan savolimni sizga ham tomoshabinlarga ham bermoqchiman payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallamni ko'p amallari sunnat bo'lib kelgan bizga siz ham tomosha qilayotganlar kommentariyada qoldirishlar kerak va marat sizga ham qaysi go'zal amallarini sunnat amali sifatida bajarishni juda yam xohlab kelyapsiz va ba hali bajarmadingiz juda hmm, judayam yaxshi savol biza oilaviy bu haqda uyda ham ko'p gaplashamiz aynan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni o'sha aynan yetimlarga bo'lgan mehri o'sha yetimlarga qilgan iltifotlarini man juda yam yuqori baholayman man juda ham o'sha mani juda yam ta'sirlantiradigan anaqasi shunda va o'sha murod akam bilan nazarov bilan ham o'sha temada ular xabaringlar bor o'sha mehribonlik uyidan farzandlar boqib oldilar man juda yam suyunib o'shanda birinchilardan bo'lib so'rab qanaqa yo'l yo'rig'i nima man chunki ular mandan oldin qilib qo'ydilarda man bu narsani rejada orzuda bor rea judayam da rejamizda bor faqat uni keyin eshitsam murod akam aytdilarki bu oson ish emas biza yillab ohередda turganmiz man juda ham xohlaydigan khokli, narsam o'sha inshaalloh o'zimizni farzandlar ko'p bo'lsin lekin o'zimni farzandlarimdan tashqari man judayam ko'p o'sha mehribonlik uyidan aynan просто qarab emas aynan oilamizga olib o'sha farzand qilib olib uni o'qitib uyli joyli qilib o'zimga qo'ldan kelgancha e, olloh shu yetkazgungacha nechta bo'lsa misol uchun bitta bo'lar o'nta bo'lar o'sha olmoqchiman xudo xohlasa alloh nasib qilsa ey roma pitsani qo'yib qo'yiuborvering tugab qoldi deb turib man ham savol bermoqchiman sizga roma pitsadan olinadigan daromad uchunmi yoki nima uchun biz mana shu yerda suhbat qilayotganimiz uchun endi to'xtalishga ke, to'g'ri kelyapti nega buni tarmoqlari ko'payib bormoqda bu demak yaxshi biznesmi yoki boya aytganingizdek odamlarga foyda keltirish odamlar borib chichvara ham yeb foyd qilishi mumkin qortoyg'ishi mumkinda mink. yoki Yo hozir palov markazlari bor o'shandan kelib chiqib aynan roma e, tarmoqlari ko'payib borishini sababi maradga qulayroq va yaxshiroq daromad kelishimi yo'q bilasizmi an bu manzilni ham aytib ketasiz tomoshabinlarga biza kuni kecha ochdik bu joyi bu chilonzor yigirmanchi kvartalda joylashgan ko'rib turgan joyinglar orientir orientir ilonli ota masjididan aygin degan anaqa bor mana bu yerda chorraha o'shanga yetmasdan chap qo'lda surmarketmana bu yerda koreyskiй дом deydi mana bu orientir bo'yicha гостиницlar bor xullas albatta bu foydali biznes o'ziga yarasha foydali u juda ham foydali deyolmayman нu aslida aytishadiku любая biznes xarashi qo'lingizdan kelsa eplasangiz дuхingiz yetsa o'sha xohlagan biznesingiz pul keltiradi lekin mani asosiy biznesim emas bu biznesdan man pul olib yig'ib qayergadir абсолютно bu biznesdan pul olib ishlatmayman man o'zini o'ziga rivojlanishiga sarflayman bu sakkizinchi joyimiz bo'ladigan bo'lsa mana bir yil ichida oxirgi uch oy ichida to'rtta joy ochyapmiz ya'ni ikkita joy magic cityda ochilyapti keyin ekoparkd ochilyapti hozir remont ketyapti u yoqda buni sababi aka man oldingi safar italiyaga borib kelganimda man juda yam sevib qoldim aynan mana shu pitseriya sohasini man unaqa oldin e'tibor qaratmagan edim bu narsaga ровно bir yil bo'ldi o'tgan yili mana shu paytlarda borgan edim sentyabr oylarida man, man italiyada edim va u yerdagi atmosferani u yerdagi odamlarni bu ishga nisbatan mehrini ko'rib man aynan bu kuchli biznesligini tushundim va kelib rebrending qilindi o'zgartirildi bitta narsani aytib o'taman o'sha şey, baribir ko'pchilikka qiziq bo'ladi qanday qilib qisqa vaqt ichida misol uchun pitseriyani quruvchi inson undoq rivojlan sakkizta endi qarang o'zbekistonda e, e, pitseriyalar hammasi fast food tizimida ishlaydi ya'ni o'sha işte, tez tez xizmat ko'rsatish e, самообслуживание ko'p joyda yarim tayyor mahsulotlar yarim tayyor mahsulotlarni pishirib berishadi a ha, yaxshi ham to'xtaldim judayam ko'p insonlar sabrsiz o'zbekistonda aslida bu normal holat masalan o'ttiz yoki yigirma minut bitta pitsa tayyorlansa endi shunaqa payt bo'ladi mana ujin paytida bir paytda hamma xohlaydi ovqat yeyishni qorni ochqan mana shu paytga kelsangiz soat sakkizda mana shu bunga sergeli любой filialimizga kelsangiz kamida yuzta yoki yuz ellikta odam buyurtma bergan bo'ladi endi yuzta pitsani сразi pishirib bo'lmaydi uni мощносi yetmaydi bir soatda bo'ladi yoki qirq besh minutda bo'ladi desa odamlar turib ketib ketyuoradi vaholanki borib shovrma yeydi yoki boshqa narsa yeydi endi bitta narsaki man o'sha yerda chuqur o'sha sohani o'rganib ko'rib umuman italiyada bo'lib o'sha o'rganib qaytib kelganimdan keyin bilasizmi man bir yuz sakson gradusga o'zgartirdim umuman atmosfera interyer tam uh, man oddiy misol keltiraman o'sha insonlarga aytib o'tmoqchi edim o'sha man uzr so'rayman masalan ko'pchilik manga yozadida uzoq vaqt tayyorlana misol uchun shirin narsa halol toza luqma besh minutda tayyor bo'lmaydi o'sha man sizga aytaman man даже лично o'sha biz rebranding qilgan paytimizda kухnyani man chuqur o'rgangan paytimda ham hattoki kolbasani sastavlarini biza o'zimiz berganmiz ka uh, mana bunaqa sostavda bizaga pepironi kolbasasini qilib berasiz deb o'sha kompaniyaga berganimizda bizga taklif qilishgan nomini aytmayman falonchi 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 kompaniyalari mana shu kolbasadan oladi o'ttiz besh ming so'm deyishgan siz buyurtma berayotgan kolbasangiz to'qson besh ming so'm to'qson yoki to'qson besh ming so'm u u kolbasa hech qachon sotuvga chiqmaydi bu kolbasa bu промышленный именно anaqalar uchun kafe restoranlara kolbasa sifatida sotilmaydi sotilsa bir yuz ellik ming bir yuz yigirma ming bo'ladi u kolbasani narxi endi bitta savol beraman kamdan kam insonlar uyiga yuz yigirma ming yoki to'qson ming so'mga kolbasa sotib oladi biza ishxonaga olib ishlatamiz o'sha kolbasa xamir bizani oddiy xamir tayyorlashni o'zini retsepti bor bizada o'zbekistonda boshqa pitseriyalarda tanovvul qilib ko'rgan odamlar bizani pitsani yeganda ham birdan tushunadi souslarimiz o'sha oddiy sous sotib olsa bo'ladi italyянский souslar sotiladi tomatniy pastada qilingan oddiy souslarda yo'q biza o'rganib kelganmiz yigirma sakkiz xil mahsulotni biza xorazmda tayyorlaymiz hattoki определенный navi bor o'sha pomidorni o'sha yerda olib biza yozda mana hozir sezon tugadi bir yilga yetadigan darajada biza olib souslarni tayyorlab bankalarga yopib qo'yamiz va o'zimiz foydalanamiz umumumumiy olib aytganda interyer o'zgartirildi mahsulot hamma tomonlama misol uchun oldin ham yaxshi bo'lgan yanada kuchaytirib qilgandan keyin ikeyin eng asosiysi bu sistemalashtirildi avtomatizatsiya qilindi biznes katta pul ketdi katta anaqa ketdi eng qizig'i man bir dona ham mutaxasis jalb qilganim yo'q ishonasizmi m to'rtta kitob o'qidim pitsa bo'yicha o'sha mazam bo'lmay uyda o'n to'rt kun karantin qilib yotdim o'n to'rt kun ichida to'rtta kitob o'qidim to'rtta kitob to'liq o'qimadim chunki kitoblarni ham hammasi bir foydali deb bo'lmaydida foydali joylari bor o'qib turib shu yugurib o'n beshinchi kuni kelib sherigim bor rustam temur akam temur aka bilan kelib tez shoshib давайте mana bunaqa qilamiz buni qilamiz mana bunaqa sistema qilamiz deb o'sha uh, ikki bir yo ikki oy ichida avtomatizatsiya qilib chiqdik ikkalamiz umuman mutaxassis jalb qilmadik vaholanki mutaxassis ham kamida bir yuz ming dollar so'raydi avtomatizatsiya qilish uchun avtomatlashtirdik endi bu biznes buncha mehr berilgandan keyin жалко bitta joyda turishi odamlar talab qilyapti shundoq hamzadagi joyimiz bor edi shundoq yopdikda ro'za paytda shundoq remont qilib qo'ygundik o'n barobarga sotib uorishdi odamlar yeb ko'rib давайте давайте bizada ochinglar bizada ochinglar undan keyin sergeli boshqa boshqa joylarda ochildi talab juda katta odamlar прyям ajiotaj mana ochilgan kuni ham hech qanaqa skidka aksiya bo'lmadi lekin to'rt mingtadan oshiq odam kelib tanovvul qilib ko'rdi kimdir boshqa qildi keyin yechim yana mana qarang mana sizga bitta aytib o'tib ketaman yana o'sha biznesda aynan tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan odamlar o'rtoqlar yechim beringlar mana biza fast fod tizimidan chiqdik bizni qarang bizada ham o'sha sakson besh ming so'm anaqa misol uchun pitsa boshqa joyda ham sakson besh ming faqat bizada servis xizmati bor uh, misol uchun sizga xizmat ko'rsatishadi mahsulotlarimiz juda qimmat mahsulot go'shtlar aynan shu мраморный говядинаlar ishlatamiz biza misol uchun deylik o'sha siz keldingiz как итальянский restoranga kelib o'tirdingiz Uh, interyer javob beradi juda katta pul tikilgan interyer javob beradi mahsulot javob beradi lekin siz 'shu fassodni yeyotgan pulingizni to'lab ketasiz bu bir ikkinchidan bizada mana ko'rib turgan razliv ichimliklar pepsi mirinda sprad nima bor yana hammasi tekin xohlagan miqdorda keling ichib ketaverasiz uh, misol siz agarda uh, mijoz bo'lsangiz kelib siz buyurtma berdingiz xohlagan miqdorda ichasiz uni bilasizmi qanaqa yechim bu odamlarga nechi pul ekonom qiladi odamlar и nechi tonna biza bir oyda sarflaymiz bilasiz har bitta e, filialimizda turibdi bu yechim va shuni orqasidan talab juda katta arzimagan pepsi mayli man besh stakan ichar bitta odam ikki stakan ichar bir stakani to'rt ming yoki besh ming yoki yetti ming so'mga baholansa misol uchun qaysidir ma'noda man bir oyda o'n ming yoki yigirma ming dollar yo'qotishim mumkin bitta tochkamda misol uchun lekin odamlarni mehri odamlarni xohlayotgani baribir biz foydadamizku nima qilamiz yolg'on gapirib kamroq bo'lsa ham foydadanmiz zato ko'proq sotyapmiz misol uchun besh yuzta pitsa sotmaymiz bir kunda bitta joyda mingta sotamiz tushunyapsizmi oldin yuzta sotardik bitta joyda yuzta sotib turib o'tirardik bir birimizga qarab ertaga buni ko'rganda keyin kelib odamlar itsa olaman deb xohlagan ichsa bo'ladimi xohlagancha tekin tekin bu anchadan beri bu, kurmadim, bu yalvam, rasim, Hala, sile, korsaya, man ichib ko'rmadim o'rtoqlar bu yolg'onmi rostmi bilmayman xohlasanglar kelib tekshirib ko'rsanglar bo'ladi mana hali ham ichib ko'rganim yo'q man choy ichaman lekin pitsani hmm. yeb ko'rdim pitsa gap bo'lishi min keyin yan bitta qo'shimcha qilib aytib o'tib ketaman baribir odamlarni duosida gap gapko' bilasizmi manga eng приятныйsi uyimga kelib yoki chiqib oldimga man ko'p kelaman filiallarga kelib Uh, rahmat aytib ketishadi mana shu rayonda shunaqa joy ochganingizdan rahmat mana shu şu... bepul qilib qo'yibsiz alloh rozi bo'lsin duo qilishadi odamlar uy masalasi bo'yicha qancha odam duo qiladi olloh baraka berib aytib turibman sizga besh ming kvadrat qurayotgan kompaniya yetmish ming kvadrat metrga chiqib ketdi olloh baraka berib nimaga foizni olib tashladik tamom bu yerda ham misol uchun odamlarga yechimku bu misol uchun buni negizida ko'pchilik yozadi pitsaga qo'shilgan narxi yoki puli oldindan olib qo'yilgan yo q pitsani şey narxi bizda ikki yildan beri o'zgarmagan o'sha narxda turibdi solishtirsa bo'ladi bu narsani keyin o'sha şey talab ko'pligidan ham biza xudo xohlasa mana franchayzingni yo'lga qo'yyapmiz i keyin o'sha franchazing o'sha bizani tayyor mahsulotni xudo xohlasa qirg'iziston qozog'iston tojikistonlar bilan переговор qilyapmiz butun var var biza o'rta osiyoga hozircha olib chiqmoqchimiz bu biznes bugungi erishgan natijalaringiz haqida bugungi bo'layotgan ishlar haqida bir yilni ichida bo'lgan songa va sifatga nisbatan qaraganimizda juda yam yaxshi ko'rsatkich nechiga kirdingiz man o'ttiz birga kirdim uzur ikki ming yigikki o'ttiz ikkiga kirdia odam mana shunaqa biznes ko'paysa yoshingizdan chiqib ekan mana hunaqzo'ttiz ikki yana o'ttiz iki yildan keyin siz oltmish to'rt yosh bo'lasiz demak imkoniyat bor ekan biz demak yiliga har yili buni yutuqlari bilan sizlar bilan bo'lar ekan mani sog'lig'im yetadi kuchim yetadi xudo xohlasa bola tayyor bo'lsa bo'ldi demak unda roma pitsa qancha bo'lib ketadi baland qavatli uylar qancha bo'ladi buni bilmayman lekin qaysidir ma'noda marat xayollyvich bugun maqtandi deb o'ylashinglari mumkin balkim lekin ana shunday o'ylovchilar uchun man maratga yakuniy savolimni beraman qanchalik javob beradi aoaq bilmadim o'zi sezgan oxirgi judayam fojiaviy xato yoki kamchilik deb bilgan uchta narsasi marati kecha bo'ldi bittasi oxirgi paytlarda sal asabim charchagani uchun ko'pchilikni xafa qilib qo'yyapman o'shaning uchun bitta yaqin shogirdim bor yaiyo ismi kechaham qattiq xafa qilib qo'ydim arzimagan narsadan endi o'sha bitta ish aytgan edim qilmagan keyin shundan arzimagan narsadan shu boshlandi keyin qattiq xafa qilib qo'yib to'g'risi haydab yubordim bo'ldi bor ishdan bo'shading ketaver dedim bugun keyin chaqirib o'zim kechirim so'rab anaqa qildim chunki manga западло emas yomon qiynaldi vijdonim chunki juda yam yaxshi yigit o'sha bitta xato o'shanisiuni o'zi juda yam kam odamlarni xafa qilaman o'sha qilgan ishimni uxlaganim yo'q kecha to'g'risi keyin bugun kelib anaqa qildim bittasi shu ho'p ikkinchisi unaqa esimda yo'q unaqa bir fojiaviy darajada hech narsa yo' q shunaqa ko'ringan yo'q endi oilada bo'lib turadi misol uchun mayda chuyda narsalarda ular fojiyaviy deb aytyapsizku endi fojiai hop endi siz uchun yomon bo'lgan masalan m n man masalan mana ayolimni xohishiga qarshi chiqdim kecha o'tgan kuni hagi fojiaviy endi man misol uchun o'zi gapirishim kerak emas edi takid haqimdi gapirmang deb jo'natilgan shahzodani eni o'rtoqlar man uchinchi oktyabr noyabr kuni endi ungacha videoim chiqsa kerak oktyabr yeah, uchinchi oktyabr kuni yevropa bo'ylab sayohatga ketyapman biznes partnyorlarim bilan endi o'n ikkita davlatda biza avtotur qilib aylanmoqchimiz endi biza kamdan kam ajralib yuramizku biz oilaviy har doim yuramiz endi uh, to'rt besh kundan beri yig'laydi uyda <laughs> man tushuntiraman har safar ho'p deydi keyin yana kecha уже vizalarni olib uh, biletlarni olganimdan keyin yig'lab berdi hozir ham bir bir soat yig'lab berdi o'rganmagan pрoсто endi bu fojiaviy deb di olmayman no mani baribir vijdonim qiynaladi lekin man bormasam bo'lmaydi chunki meni o'zimni hobbiyim bor bola bilan ayol kishi bilan tushuntira tushuntirolmayapman charchab qoladi odam masalan bugun biza shunaqa qi marshrut qilganman rimga endi yevropada anaqa qilamiz rimga o'sha qo'nsam rimdan uh, florensiyaga keyin monako ispaniya barselonaga bormoqchiman keyin fransiyaga keyin belgiyaga uh, amsterdam uh, keyin uh, frankfurt buyoqdan anaqa shvetsariya keyin milan keyin venetsiya keyin e, turky cчерez ozarbayjon e, keliadi o'sha o'n ikkita davlatga boriladi man o'zim qo'rqyapmanda chunki bir kun yotasiz kunduzi yo'ldasiz yana ko'rdingiz yurdiz shunisi bilan qiziq bu shunaqa avto turda endi de bu lekin ayol kishi yoki ki, bola bilan nеreаlьн н yani? shahzoda no, shunaqangi erkak bir e, man ko'p aytaman mani как farzandimdayd tushunmaydi foydasi yo'q o'shaning uchun bu ham fojia aslida manimcha hali ko'p yig'laydi yoqqa borganimda ham yig'laydi oshaning uchun dubayga bileti olib bermoqchiman ertaga men ketgan paytimda besh olti kun aylanib kelsa balkim rashqdir balkim yo'q rashk kimda rashk qiladi yevropada ash qilmydi yo'q yo'q bizada judaham kuchli ishonch bir birimizga birinchi marta deyapsizku alohida endi tashlab ketayotganim birinchi marta emas borganman mana shu safar nimagadir endi bilmayman nimaga shunaqa bu ham fojiaga aylanib ketdi rostdan ham bu ikkinchisi endi di uchinchisi manimcha bilmadim e'tibor bermayman ko'p narsalarga to'g'risiho rahmat ana maqtanmadilar lekin shahzoda singlimizga maslahatimiz internet bor to'xtovsiz obeddan oldin ikki marta abeddan keyin ikki marta video вызов qilib tursangiz o'sha mobodo agar rashq qilayotgan bo'lsai shunaq yomon narsaga ulgurmaydi degan fikrimiz yo'q emas keyin yana bitta narsani ta'kidlab o'tsam op boshida ham ta'kidladim endi bu bilan man o'zi ko'p insonlarni fikri bilan unchalik ham anaqa qilmayman hisob kitob qilmayman lekin baribir har bitta kuzatayotgan insonlar hurmat qilib mana sh shu paytimizgacha kuzatgan bo'lsa boshidan oxirigacha -e. birinchi o'rinda rahmat aytmoqchiman shunchalik hurmat qilib mehr berib kuzatyapsiz o'tgan safar juda xursand bo'lganman shu bir hafta adashmasam trendda turdi manga yuz mingtadan oshiq odam qo'shilib yuz mingtadan oshiq inson yozdi aynan pul so'rab yozmadi rahmat man motivatsiya oldim rahmat deb turib juda ko'p man kommentariyalarni bitta bitta o'qib chiqqanman o'sha yozilgan o'sha paytda adashmasam o'sha paytda birinchi kunda olti ming yo yetti mingta kommentariy o'qidim hozir uh, bilmayman necha mingta hammaga birinchi o'rinda rahmat aytmoqchiman uh, va ikkinchi o'rinda bugungi suhbatimizdagi o'sha uh, to'g'ri va noto'g'ri fikrlar uchun uzr so'rab qo'yaman baribir lekin uh, hech qanaqa bir kibrlik g'arazlik niyatlar hech narsa yo'q bu yerda to'g'ri qabul qilasizlar degan uh, umiddaman keyin burnimni ko'p anaqa qildim allergiyam bor ya'ni shuni ham yozib tr jdhyotkor bola hammani savoliga oldindan javob berib qo'ydim olti yuz ellik mingta obunachi bilan uch million yetti yuz mingta odam ko'rgan bu rekordni bizish kerak o'rtoqlar sizlardan iltimos qilamiz bizani qo'llab quvvatlaysizlar lekin bu rekordni buzib faqat o'tiravermanglar podpisatsiya degan tugmani busanglar yan bita qilib yuboramizподписаться podpisatsiyani bosinglar obuna bo'linglar va albatta kommentariy qoldirasizlar marad kuzatadi bu narsani marat har doim savol berardim suhbatlar yakunida bugan ham berishim kerak bir, bir yildan keyin sakkizta roma pitsa ochildi yana binolar yana rivojlanishlar mana turlar bo'layotgan ekan sizni nazdizda tashqaridan qaraganingizda cho'tki tvda nimalar o'zgaribdi cho'tki tvni man tomosha qilgan bo'lsangiz chotki tvni man ko'p intervyularini ko'rdim kuzatdim o'zimga qiziq bo'lgan avtoritetlarni o'sha insonlarni kuzatdim reklamalar <laughs> ko'payibdi shunisiga e'tibor berdim endi baribir xohlaymizmi yo'qmi bu ham biznesda ko'pchilik tushunmasligi mumkin muncha reklama qo'yasan deb manimcha sizlarga ham ko'p yozgan bo'lishlari mumkin man shundan xursand bo'ldim что shu qilgan sa'y harakatlar mevasini berib odamlar ishonib tadbirkorlar pulini ishonib shu reklama beryapti demak kuzatuvchilar ongli yaxshi shu demak sotuv bor sotib olinyapti nimadir qilinyapti и просmotrlar o'ziga yarasha подписчикlr ko'p suhbat qilinayotgan odamlar ham saviyasi ham darajasi ham kuchliroq besh baho umumiy qilib aytganda ho'p mana bugungi berilgan savollarimiz ichida qaysi savol sizga ma'qul kelmadi yo'q manda unaqa man ochiq insonman ertalab kech savol bersangiz ham javob beraman qaysi savol alohida ta'kidlab o'ta olasiz ma'qul keldi deb shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sunnatlari haqidagi savol chunki gapiriladigan mavzu emasu ну nima deydi niyatimni oshkor qildim va yanada ommaviy oshkor qilganim uchun yanada manda mas'uliyat kuchaydi bu narsa uchun endi точно qilishim kerak degan narsa paydo bo'ladi xudo xohlasa demak man xohlagan maqsadga to'g'ri boribdi savolim ramdoim niyatingizga yeting biz albatta chotka tv yana bitta o'zgarish bor manimcha siz bilan suhbatda yo'q edi bu o'zgarish cho'tka tv kanali nomidan sizga alohida sovg'amiz bor va albatta bu sovg'amiz yo'q emas yolg'on emas u pastda qolganlar turibdi aynan uh, siz ham roma itsizni yozishingiz mumkin buning uchun artcover kompaniyasiga murojaat qilasiz va albatta brendingizni yanada yorqinroq ko'rsatishingiz mumkin bu sovg'amiz sizga rahmat va albatta marat xayrllayev ko'pincha mana shunaqa joylar quradi va albatta sotuv uchun baland qavatli uylar quradi uni tezroq sotilishini zo'r yo'li bor tez murojaat qilishingiz mumkin dekor kompaniyasiga va ulardan foydalanishingiz mumkin ulardan e ham esdalik sovg'asi dekor hamma qurilish mollari mana bunaqa chiroyli bezaklar uchun foyda beradi eng qizig'i lybбой joyingiz tez sotiladi murojaat qiling tamam. rahmat demak biz siz bilan xayrlashamiz va albatta uh, yana yangi qahramon bilan chotki tv kanalida ko'rishamiz balki suhbatlar orasida ko'p obuna bo'ling degandirman va albatta kommentariy yozing degandirman lekin siz yozing ਆਪ ਬਨੋ ਬੋਲੇ ਸਾਬੋਲੀ ਦਾ